psixogenetika degan bir narsa kirib keldi bizaga shiddat bilan. Shu haqida siz bilan gaplashmoqchi edim. Umuman, uni islom dini bilan bog'lash nechog'lik to'g'ri? Bugungi kunda bog'lashyapti. Allohning g'azabiga uchraganligi uchun nogiron bo'ldi. Nogiron tug'ildi. Yoki ota-onasining gunohi uchun u nogiron tug'ildi. DNK degan narsani targ'ib qilishyapti. Xuddi shu aytgan narsangiz. Birov birovni yukini ko'tarmaydi. Ruhlar ilmigacha qanchalik aralashishga haqqimiz bor? Ay, u Rabbimning ilmida. Rabbim biladi uni haqiqatan. Sizlarga juda oz ilm berilgan, hovli qormanglar, pab o'rgana olmaysizlar. Kişi iki tane narsaga razı bo'lganda baxtiyor bo'ladi. Birincisi taqdirga, ikkinchisi Alloh subhanahu va taoloning shariatiga. Aytayapman, u biz o'zimizga javob berishimiz kerak. Kechirish shartmi? Masalan, sizga yomonlik qildi deb bo'ldi, uni kechirib bo'lmaydi, kechirish shartmi? Endi inson qalbiga o'zi ega bo'la olmaydi. Ana, mana shu gapingiz yo'qdi. Kechirmasdan shunda unutorsa bo'lmaydimi o'sha odam? Unutish kechirish degan. Lekin araz mumkin emas. 3 kundan ortiq araz qilib bo'lmaydi. Eshitib qoldim. Hattoki qorilar ham qori qizlarni kelin qilishga azgina cho'chib turishar ekan. Chunki ular haqqo'qini juda qattiq bilar ekan. Siz cho'chisizmi qori qizni kelin qilishga? O'zi ko'pchilik savol beradi. Ilmli qizni olaymi, ilmsizni olaymi deydi. Haqqi bor savolda bu. Ha. Mahattaga o'sh katta domlalar ham aytishardi. Uylanmoqchi bo'lgan yigitlarga sizlar mahatni qiz olaman deb yurmanglar. Yoki adabiylaningizlar degan gaplar bo'lardi. Agar ayol ilmli bo'lsa, to'g'ri ilm olgan bo'lsa, u omi erni ham hurmatini qiladi. Islom shariatida oilaviy munosabat huquq ustiga quriladimi yoki boshqa asoslar ustiga quriladi? Ijtimoiy tarmoqda bir qora azgina ayollarni ko'rsatuvda toshbo'ron qilib tashlashdi-da, ikkinchisi bir ko'p auditoriyada gul berdi, havas qilishdi. Nimaga insonlar ikki xil qabul qildi bu narsani? O'zi ayol kishiga chidash, ichida hamma yo'q bor. Qoraki yolg'on gapirishi yomon ko'rasiz. Hamma intervyularingizni qog'ozga o'rpam gapirmaysiz. Borini boricha gapirasiz. Qanaqa payt yolg'on gapirgansiz? Biz aynan men shunaqa odamman. Ko'rsatuvimizdan ikkinchi nomi Erbermon Jonbermon. Oilangizga, ayolingizga tegishli savollarimiz ham bor. Xotindan shikoyat bo'lish tabiiy. Qorilar ham shu ahvol ekan. Qoraki azon chiyotdim. Assalomu alaykum azizlar, Mirsodiqova dasturi yana siz bilan birga. Demak, ko'rsatuv avvalida like bosishni, qo'ng'iroqcha bosishni va izoh qoldirishni unutmang. Bir kuni bir ma'ruzada qori akaga savol berishibdi. Yoki iltimos qilishibdi. Qori aka, bir nimalar aytib bering deyishibdi. Qori aka, hozir men sizga aytib beradigan narsalar haqida bilasizmi deb savol beribdi. Jamo, yo'q, bilmaymiz deb javob berdi. Shunda qora aka, bilmagan odamlarga nima deyman deb gapni qisqa qildilar. Kelasi safar yana xuddi shunday yig'inlardan birida savol bilan murojaat qilishibdi. Qora aka, bu narsalardan aytib bering deyishibdi. Qora aka, hozir men sizga aytadiganlarimdan xabaringiz bormi? Nima aytishimni bilasizlarmi deb savol bilan yuzlanibdi. Shunda jamo, ha bilamiz deb javob berishibdi. Qora aka, bilsangiz nimani ovora bo'lib gapiraman deb javobni qisqa qilibdilar. Yana bir shunday uchrashuvlardan birida qora akaga o'sha jamo yana yuzlanibdi. Lekin kelishib olishibdi. Yarmimiz bilamiz, yarmimiz bilmaymiz deb javob beramiz deb kelishib olishibdi. Qora aka, bu narsalardan aytib bering bizga deyishibdi. Qora aka, men hozir aytadigan gapdan xabaringiz bormi, bilasizmi deb jamoaga yuzlangan ekan. Jamoaning yarmi ha bilamiz debdi. Jamoaning yarmi yo'q bilmaymiz debdi. Shunda qora aka bilganlar bilmaganlarga aytib bering deb qutulib qolgan ekan. Bu Hasan qori latifalarini bekorga eslamadim. Chunki ko'pgina insonlar savodli insonlardan ko'ra savodsiz insonlarni kuzatib saboq olishyapti. Ergashlar esa juda achinarli hol. Demak, bugungi qahramonim Hasanxon Yahyo Abdumajid qora aka, xush kelibsiz. Avvalambor qora aka, yo'q demasdan intervyuga rozi bo'lganingiz uchun rahmat. Uzoq qidirdim, lekin tez ko'ndirdim. Bunaqa deb o'ylamagandim. Bir yildan beri sizni qidiraman shu ko'rsatuvga taklif qilish uchun. Salomat bo'ling, xursand. Zo'rg'a topdim. Lekin darrovgina xo'p dedingiz. Juda ham xursand bo'ldim. Allohu akbar. Ha,
Hasanxon Yahyo Abdulmajid 1981-yilning 12-yanvarida Andijon shahrida ilm ma'rifatli oilada tavallud topgan. Otasi Yahyoxon Qori, Boqibilloh o'g'li o'z davrida Andijonning eng buyuk darg'alaridan Abdulmajid Qozi domligi nabira. Onasi Farg'ona vodiysining eng yetakchi olimlaridan biri, uzoq yillar mavaynida dinga xizmat qilgan Habibulloh Hoji dadaning qizi edi. Hasanxon Qori 2005-yil Saudi Arabistoni qirolligi Makka Mukarrama shahrida o'tkazilgan xalqaro Qur'on musobaqasida ishtirok etib, yurtimiz sha'nini himoya qildi. 2009-yilda O'zbekiston musulmonlari idorasi tomonidan o'tkazilgan 19-chi Qur'on musobaqasining respublika bosqichida birinchi o'rinni oldi. Hasanxon Yahyo 2008-yilda Imom Buxoriy nomidagi Toshkent Islom institutiga birinchilardan bo'lib o'qishga kirib, uni 2012-yil muvaffaqiyatli tamomladi. U Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahmatullohi alayhiga shogird tushib, u kishidan fiqh, hadis va boshqa ilmlardan ta'lim oldi. Hasanxon Yahyo 2013-2016 yillari Toshkent Davlat Sharqshunoslik institutida tarix va jahon siyosati fakultetida ikkinchi mutaxassislikda o'qidi. 2018-2020 yilda Xalqaro Islom akademiyasi Qur'onshunoslik mutaxassisligida magistratura bosqichida o'qib, Usmon mushaflari matnlarining qiyosiy tahlili mavzusida ilmiy ish taqdim etdi. U 2021 yili Xalqaro Islom akademiyasida Qur'onshunoslik, hadisshunoslik yo'nalishi bo'yicha stajyor, 2022 yildan Xalqaro Islom akademiyasi Qur'onshunoslik, hadisshunoslik yo'nalishi bo'yicha doktorant. Shu bilan birga u Islom.uz portali rahbari, Hilol nashr nashriyot matbaa xodimi hisoblanadi. Bugungi kunda oilali. Birinchi savolim, bugungi kunda o'zingiz yo'nalishingiz bo'yicha umuman dunyo qarashingizdan kelib chiqibmi, kimlarni kuzatyapsiz oxirgi paytlar? Kimlar qiziq bo'lyapti sizga? Xo'p, bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah va salatu vassalamu ala rasulillah va ala alihi va ashabihi va man vala. Taklif uchun tashakkur aytaman. Siz ishonch bildirib, demak, suhbat manfaatli bo'ladigan umidda albatta taklif bilan chiqqan bo'lasiz. Va men taklif berganingizda yo'q, ba'zi bir xalqimiz, jamiyatimizga kerak bo'lgan mavzularni ko'tarib chiqishingizni taxminan bilganimdan va ba'zi bir savollaringizga ham ko'zim tushdi. Ajabmas, odamlarga manfaatimiz tegsa degan ma'noda imkoniyatdan foydalanish. Ya'ni qaysidir darajada masalan domlalarni kuzatadigan qatlam alohida. Lekin sizlarni kuzatadiganlar kengroq bo'lishi, ya'ni tabiiy. Demak, o'sha tomonlarga ham ilm ma'rifat ulashishda agar hissa qo'sha olsak, bu biz uchun baxt saodat va ayni maqsad bo'ladi. Shu ma'noda albatta bunga o'xshash takliflarga men odatdan yo'qligim kelmaydi. Masalan, marosimlar, boshqa takliflar ham bo'ladi. Bu yerda endi jamoa ham o'ziga yarasha asosan erkaklar bo'ladi. Hozir masalan erkaklarimiz jumalarda ancha-muncha mavize eshitadi, ertalab oshlarda bir ikki og'iz bo'lsa ham nasihat eshitadi, lekin ayollarimiz qayerda bir ma'rifat hosil qila olyapti? Ulamolardan qayerda bir ilm tahsil qila olyapti desiz, javob berishimiz juda qiyin. Ya'ni aksar ayollar mumkin masofadan nimadir olayotgan bo'lishi mumkin, lekin ilmni bevosita olish yoki bardavom olish bu albatta zarur. Bu narsada asta-asta sekin yo'lga tushib qolar ishlarimiz. Ana shu bo'shliqni to'ldirish ma'nosida ham men demak mana shunga o'xshash takliflarga xususan ayollarimiz tomonidan bo'lsa ham men ijobat qilishga shoshamanki, ajabmas biror bir yaxshilikka sabab bo'lsak. Endi savolni o'ziga kelsak, odatdan endi men axborotni kuzatib turaman doim, xalqaro miqyosda ham, ya'ni dunyo xabarlarini ham kuzatib turaman va o'zimiz yurtimizdagi bo'layotgan jarayonlar bilan ham doim tanishib borishga harakat qilaman. Endi ilm hosil qilish ma'nosida kimni kuzatyapsiz desiz, odatdan o'zbek ahli ilmlarimizdan muftiy domlarni suhbatlarini gohida kuzatib turaman. Keyin abror domlarni ba'zi bir suhbatlarini kuzatib turaman. To'g'risi vaqtim juda kam ko'p kuzatishga. Haliga orada bir qiziq mavzu chiqib qolsa eshitaman. Shuning uchun men o'z bir aniqroq aytishim mumkin. Kimni kuzatasiz emas, nimani kuzatasiz desiz to'g'riroq bo'ladi. Qani, nima kuzatasiz? Masalan, qiziq mavzular bo'lsa, shariatga doir mavzu bo'lsa, dinga doir mavzu bo'lsa, ijtimoiy muammolarga doir, yoki yangi bir rejalar, masalan aytaylik, falon texnologiya bo'yicha yangi ish olib borilyapti desa, darhol kirib ko'raman. Yoki falon katta bir loyiha bo'lyapti desa, unga qiziqaman. Shunga o'xshash, ya'ni shaxslardan ko'ra men uchun mavzular qiziq. O'zim qiziqqan mavzularga ko'proq kim aytishdan qat'iy nazar, uni kim yoritishdan qat'iy nazar, unga demak qiziqib boraman. Keyin odamlar orasida muammo bo'layotgan, muhokama bo'layotgan mavzular bo'ladi. Masalan, qaysidir bir video chiqadi.
Keyin shuni muhokamasi, e'tirozlar bo'ladi, va munoqashalar bo'ladi. Ali bir tarixchilar chiqib gapirdi. Shunga o'xshagan holatlarda odamlarimizga, masalan, bizdan savol qilib so'rashadi-da, shu gap to'g'rimi, shu bo'ladimi, bo'lmaydimi? Odamlarga javob berish uchun kiraman. Odam u tavakkal javob berib bo'lmaydi, bilmasdan gapirib bo'lmaydi, avval o'rganish kerak. Odamlar bergan savolga ko'ra men ba'zi bir masalan o'zimizdagi chiqishlarni, o'zbeklarning chiqishlarini ko'raman. Endi o'zim ilm hosil qilish ma'nosida men ko'proq taniqli ulamolarning videolarini ko'rib turaman. Ba'zi bir shayxlar bor, masalan bo'yicha va ixtilofli masalalar bo'yicha ular doim, demak, qisqa-qisqa yoki kattaroq miqyosda, hajmda suhbatlar, savol-javoblar qilib turishadi. Biz o'zimiz dunyo qarashimizni boyitish ma'nosida, ilm olish ma'nosida ko'proq ana ulardan, demak, istifoda qilib turaman. Masalan. Masalan Shayx Ali Juma, Misrning qadimgi oldingi sobiq muftiysi, hozir ham yetakchi ulamolardan. Azharning shayxlari Ahmad Toyib, keyin Abdulqodir Husayn, hozirgi yoshmas bizdan katta ulamolar, endi katta shayxlardan ko'ra o'rta yosh shayxlardan. Keyin Salah Abul Hoj ustozimiz bor, u kishi Yordaniyadan. Keyin masalan aqida masalasida Said Fuda, Shayx Said Fudan suhbatlarini ko'rib turaman. Undan tashqari Saudiya ulamolaridan masalan Ayzul Qoraniyni ko'p suhbatlarini qiziqib ko'rib turardim. Yana boshqa Muxtor Shinqitiyni suhbatlaridan foydalanib turamiz va hokazo. Ilmda mutamakkin bo'lgan, tartibli ilm olgan va ilm yetkazishda xolis bo'lgan ulamolarni o'zi bir ozgina kuzatganingizdan keyin tanib olasiz. O'shalardan demak foyda olib turamiz. Qarang, qoraki ular kimdir arab tili, hozir arabcha gapir deysiz. Unda demak arab tili mukammal bilarsa? Endi mukammal bilaman deyishimiz qiyin, lekin o'sha Babram Qur'on tili boshqa, suhbat tili boshqa-da? Ha, albatta. Men ikkalasini ham tushunaman. Qur'on tilini, ya'ni klassik, mumtoz arab tilini oson tushunaman deyarli. Hozirgi jonli tilni ham mana shu hozirgi aytayotgan ba'zi bir shayxlar ular shevada ham gapiradi. Shevada ham gapiradi. Dastlab qiyin bo'ladi. Adabiy tilni o'rgangansiz shevani tushunish boshida qiyin bo'ladi, lekin ba'zi bir ilmolar bo'ladi-ku. O'sha ilmolardan keyin sekin-sekin o'zingiz yo'lini topib, ozgina mana eshitib tursangiz tushunadigan bo'lib qolasiz. Demak, jonli hozirgi shevada gapiradigan arablarning suhbatlarini ham va ba'zi bir xatiblar, olimlar gapiradi, o'ta lug'ati boy. Masalan, u lug'atlarni hozirgi iste'molda odamlar ishlatmaydi. Lekin qadimgi tilni ham, hozirgi tilni ham o'ta puxta bilganidan tilni o'zini tomosha qilasiz endi. Shunaqa bir go'zal bo'ladi. Lekin shularni ham alhamdulillah tushunaman. Men hozir arab matbuotida men tushunmaydigan bilmadim, cheva bormi? Tushunaman deyarli. Siz ham o'zbek tilida so'z boyligingiz juda ham kuchli ekan. Hamma intervyularingizni ko'rib havas qildim. Ko'pgina chiqishlaringizda axloq-odob haqida gapirasiz. Sa'y harakatlaringizni hayotda tatbiq qilishda qanday amaliy ishlar qilyapsiz? Juda yaxshi savol va bu mas'uliyatim. Yaqinda menga taklif bo'ldi bir vazirlikdan shu ustoz shogirdlik odobi haqida bir narsa yozib bering deyishdi, bir maqola yozib bermoqchi edim. Keyin kirishsam juda gap ko'p. Biz endi islom o'zi odob axloqdan iborat, ya'ni islomda hamma yo'q axloq odobga to'la. Ustoz shogirdlik munosabatlaridagi odob axloqlarini bayon qilmoqchi bo'lib, ozgina haligi manbalarga qaytadan murojaat qilib harakat qilgandim, bir 40 sahifadan ortiq ma'lumot to'planib qoldi. Keyin ularni qaysi bir jurnalda nashr qilishdi. Shu o'zlari shu maktab, aynan 5-6 sinf bolalarga mo'ljallangan, 10 sinf bolalarga mo'ljallangan jurnal ekan. Jurnallarda, ya'ni institutlarga ham jamoamda tavsiya qilinadigan jurnal. O'sha jurnallarda yo 5-6 sonlardami? Unda 5-6 degan raqam ko'zimda turibdi hozir. Xullas, o'sha o'quv yurtlari uchun mo'ljallangan jurnalda o'sha 4 sonidan maqola nashr qilindi. Keyin men niyat qilib qoldim, o'zim shu mavzuni yoritish va boyitish va bir risolaga keltirish niyatini qilib turibman. Hozir men hali boshqa undan oldingi rejadagi ilmiy, demak, ishlar bor edi. Ularni bitirib olsam, o'sha ustoz shogirdlik munosabatlaridagi odoblarni o'zini bitta risolada, bas katta kitob qilsa bo'ladi o'zi asli. Hech bo'lmasa biz o'zimizni izlanishimiz, bilimimizga yarasha qilib bir risola qilish niyatida, demak, poydevor qilib qo'yganmiz. Xudo xolisa qachon amali bo'ladi uni? U bitta sizga bog'liq emas-ku, to'g'rimi? Albatta. Endi masalan
benim vaktimga, başka rejalarga bağlıq. Agar farıq bo'lsam, mesela bir ayda bemalol yozib tugatsa bo'ladi. Maktablarda hadisshunoslik bo'yicha bir darsliklarni hech kerakli tashkilotlar bilan suhbat bo'lganmi shu masalada? Biz ko'p aytamiz. Ko'tarib chiqamasiz shuni? Ko'p aytamiz. Masalan, juda ko'p aytaman. Maktablarga borganda ham aytaman, mutasaddilar bilan uchrashganda ham aytaman. Yozdim ham ba'zi bir maqolalarda men bu iboralarni yozganman. Maktabda masalan o'rganadi bolalar. Matematikani o'rganadi, ingliz tilini o'rganadi va hokazo. Jo'g'rafiyani o'rganadi, boring hozir IT'ni o'rganar va hokazo. Ya'ni informatika fani va hokazo. Bu fanlar hunar. Hunar olib qarasiz hunar. O'sha orqali kelajakda nimadir qilib pul topadi. Lekin bu fanlar insonning shaxsiyatini shakllantirmaydi. Siz matematikani yodlab, suv qilib ichvoring, sizda qanaqa odob shakllanadi yo qanaqa axloq shakllanadi. Mumkin fikrlash, to'g'ri fikrlash o'zlashtirasiz. U fanlar bekorga emas. Siz matematikani aynan o'zini ishlatish shart emas. Matematika sizni mantiqiy fikrlashga o'rgatadi. To'g'rimi? U jihatdan sizni dunyo qarashingiz kengaytiradi. Lekin sizni shaxsiyatingizni shakllantira olmaydi u. Jo'g'rafiya, masalan, uchun butun dunyoning mamlakatini o'rganib chiqdingiz. Hamma xalqlarni etnografiyasini ham o'rganib oldingiz deylik. U degani siz aralashib ketdingiz degani o'zi. Siz undan to'g'ri axloq, yomon axloq, yaxshi axloq, yaxshi yomonni ajratib siz shaxsiyatingizni shakllantirishingizga u kifoya qilmaydi. Ya'ni u yordam bermaydi. Boshqa fanlarni ham shu, ya'ni bu fanlar hayot tarzi, hayot kechirishimiz uchun, taraqqiyot uchun va hokazo boshqa narsalar uchun kerak, lekin insonning shaxsiyati shakllanishi uchunchi. Axloqi, odob shakllanishi uchunchi. Bu alohida ilm. Albatta. Buni o'rgatish kerak. Bu buni o'rgatganda ham u qotib, suvayi qotib, nima bo'lsa bo'lgandan keyin emas. Aynan axloq yoshida, odob yoshida o'rgatish kerak. Masalan, men 2-3 ta xabarlarda o'qidim, va keyin tasdiqini ham ba'zi manbalarda topdim va ya'ni odamlardan ham eshitdim. Masalan, Yaponlarda maktab ilmlaridan oldin axloq ilmi o'rgatiladi. Shunaqa sizdan eshitdim, o'sha 3 yil o'rgatilar ekan. 2 yil 3 yil o'rgatiladi. Ular yana Konfutsiyni o'rgatadi. Konfutsiyni men ancha-muncha o'qiganman, ya bu yog'ini. Biz islom odob axloqlarini oldida hech narsa emas. Birinchidan bir mutafakkirni yaxshi gaplari to'plamiz. Biz bitta olim har qanaqa biz yetuk masalan olimlarimiz bittasini, bitta kitobini olsangiz, undan 10 marta yaxshi bo'ladi. Hazrat Navoiyning ijodini o'zini olsangiz, dunyoning gapi bo'lib ketadi. U 10 ta Konfutsiydan oshib tushadi. Agar biz islom odob maktabini, madrasasini agar tasavvur qilsak, Qur'on hadis asosida va uzoq yillik ulamolarimizni, demak, mana shu axloq odobga doir asarlarni agar biz ko'z oldimizga keltirsak, buni misoli yo'q boshqa joyda. Shunaqa. Buni o'xshashi ham yo'q. Bizda tajriba bor, bizda ilm bor, lekin targ'ib kam. Odoblar xazinasi mana Hazrat Alloh rahmatiga olsin nashr qildilar Imom Buxoriyning Adabul Mufrad kitoblarini. Shuni masalan qayerda xalqni nech foiz biladi, aytingchi? Bilmaydi, chunki ilm tarqatuvchilar yo'q. Demak, odob axloq borasida, demak, biz juda katta xazinamiz bor. Bor. Juda katta ilmiy merosimiz bor, lekin afsuski xalqimiz undan foydalanmaydi. Kim aybdor foydalanmasligi? Bunga endi birovni aybdor qilishdan oldin har kim o'zidan avvalo. Demak, kamchilik qidirish kerak. Men o'zim nima qila oldim shu yo'lda? U aybdorlik har kimni darajasi, vazifasiga qarab bo'ladi. Masalan, uyda bu noqulay sharoit bo'ldi, xonadon ichida. Aytaylik, shunga bir 15 yashar bolani mas'uliyati, vazifadorligi burchi boshqa, otaniki boshqa. Akaniki boshqa. Masalan, shu muammoga har kim imkoniyat doirasida mas'ul bo'ladi. Kimda nima imkoniyat bor? Shu imkoniyatdan qanchalik foydalanyapti, foydalanmayapti? Mana bu mas'uliyat. Kim o'sha o'zida bo'lib turgan imkoniyatdan vazifasidan shu mana shu aytaylik xalq jamiyatining taraqqiyoti borasida keragicha foydalanmasa o'sha odam shu joyda nuqsonga yo'l qo'ygan bo'ladi. Har kim o'zining vazifasi, mas'uliyati, tutgan mavqeyiga qarab, demak, muammolar oldida mas'ul hisoblanadi. Lekin o'sha maxsus maktablarmi yoki o'zim maktablarda berilishi bu boshqa narsada. Aytganingizda YouTube'dan, internetdan, utdan, butdan kirib qolib, aksincha masalan kerak emas yo'llarga kirib qolish hollari ham bo'lyapti-da. Buni o'zi to'g'ri. Asli odobni odob ahlidan o'rganiladi, axloqni axloq ahlidan o'rganiladi. Mana oldinda Abdulxoliq G'ijduvoniy, Bahouddin Naqshbandiy, ko'plab mashoyixlarimiz o'tgan. Shular ayting, nimasi bilan mashoyix bo'lgan? Nima u
ular sallasi chopani bilan shayx bo'lganmi? Shu salla chopani bo'lgani uchun hozir biz ularning qabrini ulug'lab ziyorat qilyapmizmi? Ular xalqni tarbiya qiladi. Axloq odobni nabaviy buloqdan oqib kelayotgan ana shu buloqdan demak nasibador bo'lgan, o'sha nurdan ulush olgan kishilardan o'zlashtirgan. Oldinda masalan axloq odob borasida asosiy tarbiyat kunandalar islom ulamolari, xosatan tasavvuf mashoyixlari bo'lgan. Faqihlar ko'proq fiqhni amaliyotini o'rgatib, savollarga javob berib, odamlarni zohiriy amallarni yo'lga solgan bo'lsa, tasavvuf mashoyixlar aynan axloq odobni yo'lga solib bergan. Odamlar o'zi ham bolasini ham olib borib, ustozlar huzuriga borib, tahsir, duo qiling va savollarimiz bor. Misol uchun İçimde bana bunu kahalat bol yaptı. Ne maksam bol yaptı. Adab ahlakını örgütken. Adab ahlak şunçeler singen ki, hatta her bir kasb hünerde özünün adabını kasb bilen koşup örgütülgen. Mesela kasblar bilen geplersiyiz, ben özüm küzetken ben. Kasblar da Allah'ı da imic bol yaptı, adab ahlak bol yaptı, çevirlerini ki özge has bol yaptı. Duragarlarını ki özge has. Onların muamele medeniyeti, adab ahlakı, kasbiga muvofiqlashtirib o'rgatilgan. Tushunarli. Oldinda ustozlar faqat kasb o'rgatmagan. Axloq ham o'rgatgan. Odob ham o'rgatgan. Endi Qur'on ustozlari bu shariy ilmlar ustozlarini qo'yaring. Endi ular tarbiyada hammadan peshqadam bo'lgan. Nafaqat ular, oddiy hunar egalari ham quruq hunarni o'zini o'rgatmagan, odobi bilan o'rgatgan. Chunki Rasul akam alayhissalotu vasallam aytganlar, "Innama bu'ithu li utammima makarimul axloq." Men oliy janob xulqlarni tugallash uchun keldim. Bu nima degani? Oldingi payg'ambarlar ham xulqni o'rgatgan edi. Men o'sha xulqlarni oxirgisini, mukammalini olib keldim. Demak, din o'zi xulq. Islom o'zi xulq tarbiyadan iborat. Ana o'sha, demak, mashoyixlar orqali hatto soha, turli hunar egalariga ham ko'chgan. Va ular ilmni birlashtirib, masalan, tajribali ustozlar hunar bilan birga axloqni o'rgatgan. Undan tashqari albatta mashoyixlarga borilgan. Masalan, siz 100 yil oldingi tarixni o'rganing, hammani piri bo'lgan. Eshonlar bo'lgan. Men mana shu fursatdan foydalanib bir haqiqatni aytaman. Oldinda eshonlar bo'lgan. Mana hozir ham eshonzodamiz deydiganlar bor. Bir kuni bir shaxsshunoslikda o'qiyotgan paytimizda bir kursdoshimiz so'rayapti. Domla eshonlar kimlar o'zi? Nima edi desam, bizda deydi shu eshonman deydiganlar bor deydi, hamma qilg'ilini qilib deydi. Yana e'tiroz bildirsangiz, hozir bitta duo qilaman, u olasan, bu olasan deb qo'qtadi. Men aytdimki, ishonlik bu degani bu ustozlik degani. Siz aytayotgan odamlar o'sha ustozlarning avlodidir, Alloh ularga o'zi hidoyat bersin. Lekin ishonlik u duo qilib, seni o'qilaman, bu qilaman deb qo'qtish emas, u tarbiya qilish bo'ladi. Oldinda ishonlar shundoq bo'lgan, hatto mana masalan men o'zim ba'zi bir shayxlarni, ishonlarni bilaman. Tarixda ya'ni ular murdavo deb keyin yomon kommunistlar uni murdavo deb uni yomon otliq qilgan. Asli ular murdavlash bo'lmagan ularni. Ular zohid odamlar bo'lgan. Dunyoga unaqa qiyo boqmagan. Kun o'tgan xolos. Ular nima qilgan? Hatto shunchalar tarbiyaga, ya'ni shug'ullanganki, siz borib ustozga masalan tahsir, men sizga inobat qildim desiz, sizga vazifa aytadi, sizga yo'lni ko'rsatadi. Lekin siz uni qanday amalga oshiryapsiz? Oradan 6 oymi qanchadir muddat o'tib, uyingizga borib, uyingizda siz bilan bir hafta turib uni kuzatadi. Bir hafta siz kelib turadi. Birga yotadi, birga turadi. Ertalab nimaga kech qolib turding? Turgizadi. Tahajjudga turgizadi, zikrni qanaq qilyapsiz, uni kuzatadi. Hatto ba'zi bir kishilar oilasi bilan masalan ustozga shogird bo'lgan bo'lsa, ayoli bilan bo'lgan munosabatlari, endi hamma munosabat emas, albatta ko'z ya'ni anglagancha va o'sha oilaning ichida bugun mana bugun chiqqan muammo, kecha chiqqan muammolar issiqda hal qilib beriladi-ku. O'sha tarzda mumkin ayoli so'raydi, borib so'ralmasligi mumkin, uyga ustoz kelgandan keyin oramizda mana bunaqa munozara bo'lyapti, nima qilaylik? Farzand tarbiyasidagi xatolar, xullas kalam haligi ustoz oilasini shundoq qolibga solib beradi. Shunaqa ustozlar bo'lgan. Bo'lgan. Mashoyixlar bo'lgan. Mana yaqinda 100 yil oldin eshonlar asli vazifa shu. Eshonlar xo'jalar emasmi? Endi u mana dodam eshon deb chaqirishardi, lekin bizlar xo'ja bo'lganlar uchun shunaqa deyishadi deb o'ylardim. To'g'ri, xo'jalarni eshonlar deydilar, lekin xo'ja bo'lmagan eshonlar ham bo'lgan. O'sha xo'ja eshonlarning vazifasi nima desa, ular ustoz tarbiyat kunanda bo'lgan.
Ko'chada yurishdi, hamma to'g'ri o'nglaveradi. Uyni kim tarbiya qiladi? Uyga kirib o'tirib kim u baraka? Ular endi taqvolli odamlar, ilmli odamlar, tarbiyalangan kishilarda. Bular kirgan joyda o'z sukunat paydo bo'ladi. Ular o'zi demak nur ulashadi, ziyo ulashadi va asosan shu shogirdlarda ixlos bo'ladi. Shundan foyda olay degan. Ana o'sha ikki tomondan bo'lgan. Bir tomondan ixlos, ikkinchi tomondan shafqat, ha? Ana o'sha natijasida hatto biz masalan mashoyixlar xonadonlarga borib tarbiya qilgan. Hazrat Baqova Bahovatdin Naqshbandiyni ziyoratiga borsangiz, namozxonalar bor, 2-3 ta. Shu yerda ayollar xonaqosi bor. Hazrat Bahovatdin Naqshbandiyni huzurlariga ayollar kelar edi. U kishi ularga savollarga javob berib, ularga axloq odobdan dars o'tardilar, tarbiya qilardilar. Ya'ni axloq odob mana shunday bo'lib kelgan bizda. Lekin bugungi kunda o'qituvchilar tarbiyani uyda ota-ona ham bersin, biz ilm beramiz-a deb bir yo'lga o'tib olishga. Yoki o'qituvchilarni ham qoralamayman, qoraki bitta ozgina bolaga qattiqroq gapirilsa, ota-onalar tomonidan ham bir qattiq bir tanqidga olinishyapti. Endi bu yerda ikkita masalani hozir ko'tardingiz, nihoyatda dolzarb mavzu. Birinchisi o'qituvchilar men tarbiya bermayman, faqat ilm beraman degan. Bu noto'g'ri gap. Alohida tarbiya fani o'tmasin mayli, lekin dars mobaynida qanaqa o'tirish va hokazo ustoz o'rgatadi baribir. Aytayapman, u duradgor odob o'rgatgan. Kosib odob o'rgatgan. Nega endi ilm o'rgatayotgan odam, mayli u qaysi sohani ilm bo'lmasin, mayli. U kasbga doir ilm bo'ladimi? Baribir oddiy hunardan ko'ra yuqori narsa. Shunaqa. Chunki bilim u. Baribir bilimda u. Oddiy hunar emas. Baribir bilim. O'sha bilim o'rgatayotgan albatta odobda, axloqda o'zida bo'lishi kerak. Va uni shogirdlarga demak o'tkazish kerak. Lekin ilm shaklida emas. Bu endi yo'l-yo'lakay ish. Endi ikkinchi masala, ota-onasi o'rgatsin deysiz. Masalan, matematikani men ham bilaman, siz ham bilasiz ancha-muncha. Lekin siz matematik ustozga o'rgata olasizmi matematikani? Yo'q. Yo'q. Men arab tilini yaxshi bilishim mumkin, lekin arab tilidan dars bera olmayman. Chunki dars berish o'zi alohida malaka, alohida tajriba talab qiladi. Alohida ilm talab qiladi. Endi axloqni ota-ona bersin degan gap. Bu degani matematikani uyda o'rganaversin, ruschani ota-onasi o'rganib qo'yaversin degan o'xshagan gap. Ya'ni yo'l-yo'lakay chala-chultunat narsa bo'ladi. Agar bilsa uni ota-ona. Ota-onaning o'zida odob bo'lmasa, axloq bo'lmasa, u odob, axloq haqida bitta ham kitob tugatmagan bo'lsa, birorta ustoz ko'rmagan bo'lsa, u nimani beradi? Shuning uchun bitta narsani bizda odamlar hali tushunmayapti. Axloq bu ilm bu. Uni o'zini mutaxassislari bo'ladi. Uni o'zini manbalari bor. Uni o'zini o'rgatish ta'lim uslublari bor. Uni o'zini amaliy, nazariy, demak, yo'nalishlari bor. Bu axloq odob butun fan. Buni mutaxassis o'rgatish kerak asli. O'shanda ish butun bo'ladi va mutaxassis albatta o'zi axloq odobli bo'lishi kerak. O'zi, demak, diyonatli bo'lishi lozim. Biz u kadrlarni qayerdan topsak bo'ladi, qoraki? Qaysi kadrlar? Odob axloq haqida mutaxassislar. Masalan, Ziyoviddin Rahim domlamiz odob axloq haqida bir kitob yozdi va u o'sha kitob asosida bir qancha darslar o'tdi u kishi. Masalan, shu kishi mana shu sohaga shug'ullanayotgan kishilardan. Undan tashqari shariat ilmi bo'yicha ustozlarimiz odob axloq borasida ham yaxshigina tajribaga ega. Ammo bu juda oz, 35 million aholi uchun juda oz. Endi demak nima qilishimiz kerak? Demak kadr ko'paytirish kerak. Kerak bo'lsa bitta institutda o'rgansa bo'ladi. Ta sifatida bo'lsa maktabdan boshlash. Men odob axloq deb shunda bayon qilib qo'ya qolaman-a. U gapirish oson. Lekin siz shogirdlar bilan shug'ullanib, uni odobini o'zgartirib, axloqini joyiga solishingiz uchun uni 100 ta bolani 100-ovisi 100 xil, hech bo'lmasa 10 xil bo'ladi. Siz 10 xil odamga 10 xil uslubda o'sha ilmni singdirib, o'n natijasini olishingiz kerak. Bu albatta malaka, chuqur ilm talab qiladi. Lekin qiyin narsa emas. Qissa bo'ladigan ish. Oldindan bo'ladi. Fakultetda kirgisi bemalol bo'lgan institutda fakultet qissa bo'lar ekan. Mana hozir masalan psixologiyani o'tyapti, qilishyapti. Keyin jinoyatga qarshi kurash va hokazo. Shularni hammasini o'rniga odob o'rgatib qo'ysin. Ularga kunimiz qolmaydi. Odob axloqni o'rgatib qo'ysin, bo'ldi, o'zi jinoyatni 90% yo'qolib ketadi. Bunda nazar solingda. Psixologga borayotganlar qachon boradi? Istirobga tushib, rasvo chiqib keyin boradi. Yoki mana doktorga borganlar, kasal bo'lib boradi. Jinoyatchi qamoqqa tushib tushganda, jinoyatchi bo'lib keyin qamoq u tarbiyaga o'rib bora bo'ladi. Jinoyat qilib bo'lib. Demak, bu natijalar, oqibatlar bilan kurash. Undan oldin filtrlar bo'lish kerak. Masalan, sog'lig'ini saqlash, doktorga borishdan oldin sog'lom turmushni o'rgatish kerak. O'shanga amal qilmasdan, amal qilganda ham bir balo bo'lgan doktorga boradi. Odob axloqni o'rgatish kerak. O'rganmagan bitta yarimtasi qoladi-ku, o'shalar keyin mana jinoyat qilib, keyin u javob bersin. Lekin qolganlar axloq odob bilan bo'ldi, to'xtaydi. Shuning uchun qadimda
Yani Buxoro amirligini ko'ring, yana ba'zi bir joylarda o'rganing tarixni. Xibs xonalar juda kichkina bo'lgan, 2-3 ta bo'lgan, 3-4 ta xona bo'lgan. To'g'ri, choralarining keskinligi ba'zi bir sabablar ham bor, lekin asosiy narsa odam axloq o'rgatilgandan keyin jinoyatlar o'zi nodir bo'lib qoladi. Shunaqa. Boshqa masalalarda ham, masalan, yo'l harakatini tartibga solish bo'yicha. Hamma yo'l kamera bosib yotibdi. Men o'ylayman, shu kameralar ham kerakdir, nazorat uchun kerakdir, lekin shuni bir qismini odamlarni tarbiyalashga sarflasak-chi? Ha? Kamera bo'lmaganda ham birovni haqqi deb yo'l qoidasiga amal qiladigan tartibli insonlarni tarbiyalashga harakat qilsak-chi? Bu alohida o'zingizga doktorlik mavzu edik, alohida to'xtalamiz bunga. Oqibat bilan emas, sabablar bilan kurashish hisoblanadi. Qoraki, azon chiyotdim. Alloh taolol. Shalla ilaha illalloh. Turli tadbir va marosimlardagi ma'ruzalarni nimaga asoslanib tayyorlaysiz? Yoki tayyor matnni ijro etasizmi? Umuman bu kabi ma'ruzalarni tayyorlashda kengash asos sifatida fikrlaringiz inobatga olinadimi? Endi masalan, siz marosim deganda odamlarni to'y to'lqinlayapsiz, ma'rakalarini. Yoki anjuman, rasmiy anjumanlarni aytyapsiz. Jumaladan boshlaylik. Juma tezisi diniy idoradan tarqatiladi. Butun O'zbekiston bo'yicha har juma bitta mavzu gapiriladi. Lekin u masalan o'sha shunda o'qib bersin degan talab yo'q. Shu mavzuni shu tezis asosida yoritib berish kerak. Mumkin imom domla o'zini ilmi bilan biroz sharhlaydi. Masalan, jamoatlarning ham saviyasi har xil-ku. Shaharda boshqa, qishloqda boshqa. Shaharda imom o'ziga xos, qishloqning imomi o'ziga xos tarzda o'sha mavzuni jamoatga yoritib beradi, juma tezislari idora tomonidan tarqatiladi. Bugungi kunda eng dolzarb, bugungi ayollarimiz, men har doim aytaman, 5 ta ayol butun O'zbekiston ayollarim bo'lib olgan psixogenetika degan bir narsa kirib keldi bizaga shiddat bilan. Shu haqida siz bilan gaplashmoqchi edim. Umuman, uni islom dini bilan bog'lash nechog'lik to'g'ri? Bugungi kunda bog'lashyapti. Psixogenetika haqida to'g'risi, masalan, unaqa juda o'zim u soha bilan shug'ullanib ko'rmaganman, ancha-muncha ma'lumotimiz bor. Siz masalan, yana yordam beringchi, nima o'rgatadi, nima da'vo qiladi ular? Qanaqasiga buni siz chetlab o'tish mumkin? Juda ham katta auditoriya ayollar ergashyapti. Ustoz sifatida ham siz kuzatishlaringiz bor-ku. Shuncha ayol nimaga ergashyapti? Kimga ergashyapti? Qanaqa ma'lumotga ergashyapti degan narsa. Albatta, kuzatishim bor. Lekin o'sha psixogenetika deganda men o'zim ba'zi bir ma'lumotlarni o'qiganman. Unaqa bir aniq tiniq ilm deb bilmayman. Taxminlar, farazlardan iborat ko'p gaplari. Uni dinga bog'lash masalasi va uni ko'proq Injildan olganmiz deyishadi. Bu masalalarni men o'zim mulohaza qilib yuraman doim, shuni xalqimizga bir yetkazib qo'yish kerak bo'lgan jihatlar bor. Birinchisi kerakmi o'zi degan savol. Ana, shundan boshlaylik. Kerakmi shu? Ya'ni shu fanni o'rnini bosadigan boshqa biror ilm yo'qmi bizda musulmonlarda? Aynan psixogenetikani kimlardandir o'rganib, shuni o'rgatishimizga nima zarurat bor? Meni tushunishimcha, bu islomiy ilmlar zaifligidan kelib chiqqan bo'shliqni to'ldirishga harakatdan boshqa narsa emas. Agar islom ilmlari, odob-axloqi, islom dunyoqarashi, to'g'ri tartibli o'rgatilsa, o'rganilsa, psixogenetika balobatlari hech qaysisini hech qanaqa keragi bo'lmaydi. Tajribaga asoslangan ilm bo'lsa, shariat maqsadlariga, asoslariga, e'tiqodlariga zid bo'lmasa o'rgansa bo'ladi. Tajribaga emas, diniy manbaga asoslangan bo'lsa mumkin emas. Masalan, tibbiyot tajribaga asoslanadi. Shariatda mumkinmi? Mumkinki, nariyog'i yo'q. Tajriba bilan olinadigan ilmlar shariat manqimaydi. Lekin metafizikaga o'xshagan ilmlar yoki diniy ilmlar bo'lsa, u islom manbalaridan boshqa tomondan olinmaydi. Masalan, falsafa, metafizika va hokazo, ya'ni moddiyat, moddiy olamning orqasidagi olam, metafizika. Olam, moddiy olam haqidagi tasavvurlar odam falsafalarini o'rganishingiz mumkin, odamlarni qarashini o'rganishingiz mumkin, lekin ularni e'tiqod qilib ola olmaymiz. Chunki u manba ishonchli emas. Odamlarning xayoli, tasavvuri shunaqa narsa. Lekin ko'rib, bilib turilgan tajribadagi ilm qo'l bilan ushlab qism bilan bilingan ilm. Bu ilm shariatga zidan bo'lmaydi odatan va bunga ma'nolik yo'q. Ammo faraziy ilmlar, ruhiyatga oid ilmlar bo'lsa, bizdagi psixologiya emas, ruhga tegishli ilmlar masalasi bo'lsa, bu mavzularda bu g'ayb hisoblanadi. G'ayb illo vahiydan olinadi. Vahiydan boshqa manbadan olinmaydi. Endi vahiylar ko'p-ku.
Tavrat vahiy, İncil vahiy bo'lgan, İslam vahiy bo'ldi, Zabur vahiy bo'lgan. Biz hammasidan olsak bo'laveradimi vahiylardan? Hamma dinlardan foydalansak bo'ladimi? Deyilsa, bunga javob Rasululloh akram alayhissalotu vasallamning hayot siyratlaridan, sunnatlardan ma'lum. Bir kuni Hazrat Umar roziyallohu anhu bir varoq ko'tarib keldi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam huzurlariga Hazrat Umar roziyallohu anhu endi Madinada yahudiylar birga yashashgan musulmonlar bilan. Yahudiylarning shu darsxonasi bo'lardi, madrasasi. Ular o'sha yerda Tavrot o'qishadi, Tavrotni o'rganishadi va hokazo. O'sha joyga Hazrat Umar roziyallohu anhu kirib-kirib turardilar. O'tgan ketganda eshitib turar ekanlar. Bir kuni ulardagi ba'zi bir nasihatlar, ba'zi bir o'rgatishlardan u kishi biroz hayratga tushibdi, yaxshi gaplar ekan. Bitta varoqni yozib, yoki varoqda yozilganini olib, Rasululloh akram alayhissalomning huzurlariga kelib, "Ya Allohning rasuli, yahudiylar bilan suhbatlashgan edim, mana u zo'r gaplar, yaxshi gaplar bor ekan. Qiziqib oldim yonimga" dedi. Shunda payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam shunday g'azablandilarki, Rasululloh akram alayhissalom odatdan ichlari bilan tashlari bir xil zot bo'lganlar, g'azablari qaynab kelsa yuzlari qizarib ketgan. Yuzlari qizarib ketdi. Aytdilarki, "Alloh bundan behojat qiladigan narsani nozil qilmadim sizlarga" dedilar. "Agar Musa tirik bo'lsa, hozir menga ergashardi. Sen u Tavrot ko'chirilgan varoqlardan bu narsalarni ko'tarib yuribsan. Agar Musa shu Tavrotni Allohdan qabul qilgan Musoni o'zi hozir tirik bo'lsa, menga ergashishdan boshqa chorasi bo'lmasdi." Shunda Hazrat Umar roziyallohu anhu xatolarini darrov pamladilar. Darhol nima qildilar? O'sha ishni to'xtatdilar. Din o'rganish ma'nosida, e'tiqod o'rganish ma'nosida, axloq, odob tarbiyasi ma'nosida Qur'on va hadis, ya'ni Allohning vahiysi boshqa oldingi vahiylar u boshqa narsalardan musulmonlarni behojat qilib bo'lgan. Uni o'rganmasdan boshqa narsani o'rganish bu xato. Aniqki, islomda boshqa dinlarda bor narsalar ortig'i bilan mukammal bayon qilib bo'lgan. Bu hadisni esladik-ku, Rasululloh akram alayhissalom men go'zal xulqlarini tugallash uchun, ya'ni oxirgi eng to'liq versiyasini olib kelganman deganlar. Bo'ldi. Oldingi eski dinlardan foydalanishda nimaga muammo bor? Ikkita muammo bor. Birinchisi, u din va undagi ahkomlar o'z vaqtincha bo'lgan. Ikkinchisi, yuharrifuna al-kalima amma vadiha deydi Alloh Qur'onda. Ular Allohning kalimalarini o'zgartirishgan. Hukmlarini, tushunchalarini o'zgartirishgan. Hatto masalan, yahudiylarda Allohni inson suratida tasvirlashadi. Mumkin emas, bu bizning e'tiqodimizda bu umuman ya'ni qabul qilinmaydi. Yaqub alayhissalom bilan Alloh uchrashib, ikkalasi kurashga tushadi. Kitoblarda bor. Nuh alayhissalom Lut alayhissalom qizi bilan zino qiladi. O'zgartirishgan hamma yo'lni. Men oldin bu gaplarni kitob biz o'zimiz kitoblarda manbalarda o'qiganimda ha deb ketar ekanmiz. Keyinchalik o'sha boshqa din vakillarining manbalaridan ba'zi bir asarlardan foydalanganda men amin bo'ldimki, Qur'on to'ppa to'g'ri aytgan. Ya'ni ular o'zgartirishgan. Oldingi din, ya'ni oldingi dinlar saqlanishi o'zi kafolatlanmagan va unga tarixiy voqealikdan olib qarasangiz harakat ham qilinmagan. Tavrot ham Musa alayhissalom payti to'liq yozilmagan va Tavrotni Musa alayhissalom tilidagi nusxasi bormi deb so'rang, kim topib beradi? Injilni Iso alayhissalom tilida, Iso alayhissalom o'zining tilida aytgan Injilni. Qani o'sha tildagi Injil qani? Bizni islomda Qur'onni tarjimasi Qur'on hisoblanmaydi hech qachon. Tarjimaydi, izohni bittasi deyiladi. Hech qachon Qur'onni o'zini o'rniga o'tmaydi. Uni muhofazasi yo'q birinchisi. Yani ikkinchidan daxl bo'lgan. Ular hatto o'zlarining muqaddas kitoblarini matnida ittifoq emas. Masalan, Talmud. Talmudni muqaddas muqaddas emasligi haqida yahudiylar o'zi ixtilof qiladi. Talmud Tavrotni sharh. Shu muqaddasmi, muqaddas emasmi? O'zi ular ixtilof qiladi. Bizda unaqa ixtilof yo'q, bizda Qur'on ixtilofsiz. O'zgartirish ikki xil suratda bo'lgan. Kalimani o'zini ham o'zgartirish bo'lgan. Talqinni o'zgartirish, sharhni o'zgartirishlar bo'lgan. Endi mana shuncha narsadan keyin asrlar o'tib, o'zlari ham bilishadi. G'arb tadqiqotchilar Tavrot Injil matnlarini saylamasini tuzishgan. Hozir ko'proq shunaqa narsa tarqatishadi. O'zlari ham bilishadi, yashiradigan narsa emas. Ular shuni e'tirof ham etishadi. Ular shunaqa bo'lish kerak edi,
deydi, doğru kabul qiladi ular o'zi uchun mayda. Lekin vaqtinchalik ekani Alloh tomonidan tayin qilingan. Keyin insonlar daxil qilgan jumlasiga yoyinki ma'nosiga. Mana shunday ta'limotdan foydalanishga Qur'on hadis turganda nima ehtiyoj bor? Shuning uchun ulamolar aytadilarki, din ma'nosida, shariat ma'nosida, tarbiya ma'nosida Qur'on hadisdan boshqa tomonga o'tilmaydi. Ya'ni oldingi din kitoblari bo'lgan taqdirda ham ularga murojaat qilib o'tirilmaydi. Lekin islom insof dini, Rasululloh alayhissalotu vasallam aytganlarki, o'sha ba'zi bir tarixiy voqealarni agar yahudiy nasroniylardan naql qilsanglar zarari yo'q. Lekin tasdiqlamanglar ham, yolg'onga ham chiqarmanglar deganlar. Nimaga desa, ishonchsiz bo'lgani uchun. Mumkin haqiqat bo'lishi ham mumkin, mumkin qo'shilgan bo'lishi ham mumkin. Demak, u jihatdan ham bizga ehtiyojimiz yo'q. Men tushunishimcha, mana shu psixogenetikani Injildan olyapmiz deyishyapti. Agar Qur'ondan shunaqa inson psixologiyasi, tarbiyasi borasida ilm olsa, u haqli emasmi, to'g'ri emasmi? Va asoslar o'zgarmagan bo'ladi. Men sizga bitta misol aytaman. Nasroniylarda masalan, nogiron tug'ilgan balani ularni rasmoniy e'tiqodida bo'lgan. Rasmoniy, ya'ni ommaviy tushuncha shuna qolgan. Bir inson nogiron bo'lsa, bu Xudoning g'azabiga uchragan deb tushunishgan. Silov emas g'azab. Allohning g'azabiga uchraganligi uchun nogiron bo'ldi. Nogiron tug'ildi. Yoki ota-onasining gunohi uchun u nogiron tug'ildi. Bizning dinimizda bu tushuncha yo'q. Islomda bunaqa narsa yo'q. Vola taziru vaziratun vizra ukhra. DNK degan narsani targ'ib qilish bu xuddi shu aytgan narsangiz. Birov birovni yukini ko'tarmaydi. Hech birov ikkinchi odam uchun javob bermaydi. DNK degan narsa u moddiy narsa. To'g'rimi? Insonning moddiy jismida bo'ladimi, biologik narsami? To'g'ri, biologiya bu. İnsan biyologiyası, cismi, maddiye, lakin onu asli ahlakı, adabı, imanı o maddiyat demez onu ki. Ruhu da böyledi. O ruh, bu bana biyologiyaya alakası yok onun. O alahi de varlık. Doğru alakası var. Lakin o alahi de varlık. Siz mesela ateizi ötketken, ayet yaptı ki ateizi ruhu değil de, mesela ateizi ahiretteki derecesi kötülerse siz bu yada ahlakı tüzelledi. Misol uchun. Yoki siz yomonliksiz bolangizga uradi. Bunaqa narsa islom aqidasida yo'q. Islom aqidasiga ko'ra yukhrijul hayya minal mayit va yukhrijul mayita minal hayy. Yomondan yaxshi chiqarish mumkin Alloh. Ibrohim alayhissalom Ozarning o'g'li, Butaroshning o'g'li, butun payg'ambarlarning otasi. Nuh alayhissalom payg'ambar, o'g'li kofir. Aytishingiz mumkin mi siz, masalan, Nuh alayhissalomni qaybisizlar, aybi uchun o'g'li kofir bo'ldi desa bo'ladimi? Payg'ambarlar ma'sum, payg'ambarlar xato qilmaydi. Ya'ni gunoh qilmaydi. Bu ahli sunnadan e'tiqodi, payg'ambar ma'sum. Nuh alayhissalomni qaysi xatosi uchun bolasi kofir bo'ldi? Desa bo'ladimi shunaqa? Shuning uchun bu uni asosli narsa emas. Lekin, masalan, otaning solihligidan bolaga baraka bo'ladimi? Bolaning solihligidan otaga baraka bo'ladimi desa bu bor. Bu genetikaga aloqasi yo'q narsa bu Allohning iltifoti bilan bo'ladi. Masalan, Ibrohim alayhissalomni Allohga qilgan ixlos tufayli Alloh u kishining ahliga, avlodiga barakot bergan. U Allohdan bo'ladi. Ibrohim alayhissalomning genidan o'tib bormaydi u. O'shanda ham kimga o'tadi? Oyatda keladi. Warzuqallahu minas samarati man amana minhum billahi wala qala wa man kafara fa umatihi qalilan thumma adtaruhu ila azabin nar bisal masir. İbrahim Aleyhisselam avladının hakkıya dua kıyandı. Allah dedi ki, avladınge, yaşlılarge, benim rahmetim var. Yamanlar yemez. Özün için, İbrahim Aleyhisselam'ın avladı bosa hem, salih bosa, ana o, İbrahim Aleyhisselam'ın duasıya kiredir. Şunun için, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın avladıları, ben diyen kişiler buladı, ben hazırı. Eşraflar deydi, Araplar da bize seyitler deydi. U qachon payg'ambar alayhisolatu vasallamdan nasib oladi? Qachonki Rasululloh akam alayhisolatu vasallamga ergashsa. Chunki haligi tanasi, qoni DNKsi hozirgi til bilan aytganda, o'tgani uchun u masalan payg'ambar alayhisolatu vasallamni aytaylik avlodi bo'lib qola olmaydi. Shuning uchun masalan Alloh subhanahu va taolo salovatlarda keladiku, Allohum Muhammad alayhisolam va u kishining avlodlariga barakot bergin.
Şu kimler şular dese salihleri deyiler. O peygamberden avladı bu kasıyla avlayı zaman bir nasıl bu mıydı? Özü salih olsa lakin o şey berekat, duanı berekası onunla geledi. O nesilden ötmeydi o. O ilahi iltifatı o. İlan koyuluyor yani. Salih insanların avladığı Allah'ın merhameti bu olaydı. O salih kişinin hürmetinden buluşu mümkün. Salih olsa o şey duası, yani onun hakkında hem icabat bu olaydı diye manadı. Ata ana farzanın salihliğinden bereket hapışı var. O hem dinki arkalıymaz. O dua arkalı. Mesela Edeb-ül Müfredde İmam Buhari rivayet kıyanlar. Ruhlar alamında bir kişinin derecatı kütarılıp kaldı. Ey parvardigar, qana qasiga men darajatim ko'tarildi, bu yerda bir yaxshi amal qilgan bo'lmasam men. Diyuda unga aytildiki, seni farzanding haqqinga duo qildi, duosi qabul bo'ldi. Seni uchun mag'firat so'radi, seni uchun darajat so'radi, Alloh qabul qilib, uni duosi bilan seni darajangni ko'tardi. Lekin u haliginda jismoniy aloqa orqali emas, dinki pinki. Bitta narsani tasavvur qiling. İnsan münavut tanesi hayatki kilişten aldığında ruhlar alamında ruhu var. Bu dünyada ruh bulan tane birge yaşadı. Keyin ruh can çıkkandan keyin tane turpaka ketti. Bu oldu çırp ketti. Onda şu acaba üzerine kaladı. Kıyamette kayıtıp üçünden tanesi titilenedi. O ruhki alakası yok yani onun. Ruhki alakası bu oladı kaysidir derecede. Yani şu zerresiki alakası bu oluşu mümkün. Mesela kabrinde onu ruh bulan alakası bu oladı. Ruh kabrindeki aytaylik mayitni zarrasini deylik. Lekin masalan siz tanasini xorlasiz ruhi nasib qolmaydi. O'lingni. Yo'inki tanadagi xususiyat ruhga ko'chib qolmaydi. Unaqa narsa yo'q. Bu denki jismdan o'tadigan biologik narsami o'chirib ketdi. O'zi bilan olib ketadi. Ketdi. Bizga axloq, odob, e'tiqod u ruhni ishi. U ruhlar olamida u ruh alohida. U tanaga denki penkiga u ta'sir o'tkazadigan narsa emas. Ruhlar ilmigacha qanchalik aralashishga haqqimiz bor? Ruhlar ilmi borasida Qur'on va hadisdan tashqariga chiqish mumkin emas. Chunki Qur'oni Karimda o'zi aytilgan: "Va ma utintum min al-ilmi illa qalila va yas'alunaka 'anil ruh qul ar-ruh min amri rabbi va ma utitum min al-ilmi illa qalila." Sendan ruh haqida so'rashadi. Ayt, u Rabbimning ilmida u. Rabbim biladi uni haqiqatan. Sizlarga juda oz ilm berilgan, hol qormanglar, faqat o'rgana olmaysizlar. Bu savol mana shu ham eslab qo'yish kerak bo'lgan bitta nuqta. Mana shu ruh haqidagi savolni yahudiylar o'rgatgan mushriklarga. Bizlar bir bittasi payg'ambarlikni da'vo qilyapti. Shun to'g'rimi-ku, noto'g'rimi-ku payg'ambarlik da'vosi bunda deganda ular ahli kitoblarni olim deb bilishadi, oldingi dindan xabardor deb bilishadi. Shuning uchun ulardan so'rashgan. O'zlari unaqa narsadan bexabar-ku. Shunda yahudiylar o'rgatgan Kaf ashabını, Zulqarnayn'ni ruh hakkında soruyorsunlar. Eğer ana o ikili hikayeni doğru ayet verirse, o ruh hakkında bilmeyemem dese peygamber bulan dedi. Eğer ruhunu bilemem dese o peygamber olmaz dedi. Çünkü kadımdan hemen peygamberlerine bu soru verilgende bir arada peygamber ruhuna cevap vermeyen dedi. Çünkü Allah yaşırken ilim bu dedi. Onun için ruhunun hakikati insan yetermeydi. Allah'ın huzurunda gelim. Lekin Kur'an ve hadiste, ulamalar Kur'an ve hadisinde dalaletlerden kep çıkıp ruh hakkında bazı bir fikirlerini ayet ettiler. Onlar hem münakaşelik. Mesela bazı biri kat'i manada ayet edilen, bazı birileri ihtimallik manalar bilen. O münakaşelik mevzu. O şey ulamalarının bahsinden taşkarıya çıkılmaydı. O ular bu arasında hem mesela bir de fikirini ayet edip kat'i bana şu deyişiz kıyın. Çünkü bitta söz bir ya ki bitta ibara bir neçe mananı anlatırken payette öz özden siz ona kaysa bir anıklığını hazır üzül kesilir etmemiz Allah bilen deyse ahar. Hullas psikogenetike fanın birincisi eğer zarureti var mı degen savalını koysak eğer Kur'an ve hadisini bizim İslam ulamalarının misilsiz boy miraslarını örgense hiç kanaka psikoloji misikoloji hiçbir şey hacat kalmaydı. İlmimizde kâmil kıvattı, şu an çok gerekli bir adamda ergeç olmamız. Yokçuligiden. Aytepan yokçuligiden. Yani külfet şundaki Müslümanlar özünün dini, özünün menbesi kalıp başka tamamen nacat kadarı bilirdi. Özünün kasırı kalıp bir anın külfesinden baş bana soru yaptı. İkincisi eğer bu psikogenetik, tecrübi ilim olsa,
metafizika gibi narsalarga asoslangan emas, tajribiy ilim. Mana aniq ilim bor-ku tibbiyot ilmi. Shunaqa tibbiyot ilmiga o'xshash aniq ilim. Odamlar bilan suhbatlarda olib borilgan tajribiy ilm bo'lsa, g'aybga aloqa, u otadan bolaga ko'chadi, boladan otaga ko'chadi deganga o'xshagan g'aybga aralashish emas, tajribiy ilm bo'lsa, tajribiy ilm bo'lgan narsa agar islom aqidalariga zid bo'lmasa qabul qilinadi. Islom aqidalariga zid bo'lsa, tajriba xato bo'lish ehtimoli bor. Lekin islom aqidasi, ya'ni asoslari, ikkilamchi emas, birlamchi asoslari bu vahiy bilan nozil bo'lgan, bunda shubha yo'q. Masalan, Allohning borligi, yana bir oxirat borligi va hokazo, bular tajribaga bo'ysunmaydi. Bu ilmlar vahiydan olim bo'lgan. Vahiy ilmini tajriba bilan olinmaydi, naql qilib olinadi. Naqli to'g'ri bo'lgan vahiy ilmi bormi? Bo'ldi. Naqli to'g'ri bo'lgan ma'nosi tiniq bo'lgan vahiy ilmiga zid tajribiy ilm olinmaydi. Zid bo'lmagan tajriba ilmlar olinadi. Endi agar diniy manbalardan oldingi kitoblardan agar foydalaniladigan bo'lsa, oldingi kitoblarni tadqiqot ma'nosida o'rgansa bo'ladi. Lekin shariatni, dinini yaxshi bilgan odamga joiz u, ommaga joiz emas. Chunki omma noto'g'ri yo'ldan ketib qoladi. Ha, chunki o'zgargan gaplar, haligindek qo'shilgan, chatilgan va hokazolar uni miyasiga kirib qoladi, u keyin o'zi qiynaladi. Lekin islom aqidasi ilmi yetarlik poydevori bor, bazasi bor odam o'qsa qo'shimcha ma'lumot va dunyo qarashga kengayishga foyda qiladi. Lekin hayotga tatbiq qilishga kelgan paytda baribir hayotga tatbiq qilinmaydi. Agar boshqa din kitoblaridan olingan narsa diniy ma'noda hayotga tatbiq qilinish masalasi joizmi deyilsa nojoiz. Chunki Rasululloh akam alayhissalom ochiq qaytarganlar. Hazrat Umar odob axloqqa doir nasihatlar bo'lgan, ko'tarib kelgan biroq. Alloh bunga behojat qiladigan seni vahiyni nozil qildi, nima ko'tarib yuribsan endi? Bo'ldi. Bo'ldi, aniq kitob bor-ku. Bo'ldi. Alloh subhanahu va taolo o'zi bularni oldingilarni bekor qilib o'rniga mukammalini nozil qilgandan keyin siz nega yana kavlanib yurasiz? Mantiqsiz ish. O'sha harakat, o'sha kuchni marhamat oxirgi vahiyga sarfling. Oxirgi vahiyni o'rganishga sarfling. Oxirgi ilohiy kitobni o'rganishga sarfling. Marhamat. Bu oxirgi ilohiy kitobni o'rganishga kuch sarflash, lekin yengilish emas-da. Bu psixogenetikaga o'xshagan 4 ta kitobni, 1.5 ta kitobni yob-yoni varalasa, ki odamlarga bir narsa desa bo'ladigan ilm emas. Bu chuqur ilm. Shuning uchun odamlar bunga dangasalik qilib, yengil-yelpi narsaga ish qisqiyapti. Endi o'zi umuman mana shu ayollar mana ko'p psixologga boradi, boshqa qiladi. Men shariatni bilgan va diniga ixlos qilgan kishiga psixologiyaga borishga juda katta ehtiyoj bo'lmaydi o'zi. Shunaqa. Masalan, taqdirga bo'lgan iymon degan tushuncha bor. Agar taqdirga bo'lgan iymonni siz yaxshi o'zingizga singdirsangiz, dunyoda biror narsadan ko'p ham g'azablanmaysiz, asabiylashmaysiz. Ikkita narsaga rozilik mana shu ko'pchilikka men aytkim keladigan gap. Kishi ikkita narsaga rozi bo'lganda baxtiyor bo'ladi. Birinchisi taqdirga, ikkinchisi Alloh subhanahu va taoloning shariatiga. Taqdir o'tmishga nisbatan, yashab o'tgan hozirgi daqiqamizdan o'tmishimizga nisbatan taqdir ekan deymiz. Lekin kelajakka nisbatan taqdirni kutib o'tirmaymiz. Hozir ash psixogenetika bo'yicha bittasi gapiryapti, taqdiringizga o'zingiz ta'sir o'tkazganingizda. Nima degani u? Taqdir Alloh subhanahu va taoloning oldindan nima bo'lishini bilib yozib qo'ygan ilmi. Yo'q, bitigi. Uni qanaqa qilib o'zgartirasiz? U albatta bo'ladi. Taqdirni inson o'zgartira olmaydi. Taqdirni inson ijro qiladi. Va o'zgartirishga mas'ul emas. U bilmaydi ham taqdirni. Siz nimaligini bilsangiz keyin o'zgartirasiz bir narsani. Hozir siz o'zgartirdim men deb qilgan ishingiz o'zi taqdirga yozilgan bo'ladi. Masalan, siz o'zgartirishingizni o'zi taqdirga yozilgan. Yozilgan bo'ladi. Masalan, siz hozir mashina minib ketyapti, tezlik oshib ketayotgan paytda odam chiqib qoluvdi, bir to'g'rimizni ezib to'xtatdingiz. Go'yoki bitta falokatdan saqlanib qoldingiz. Siz taqdirni o'zgartirgan bo'lasizmi shunda? Taqdirni ijro qilgan bo'lasiz. Odamlar tasavvurida men taqdirni o'zim o'zgartirdim desa, men tushunmayman. Taqdirni sen bilmaysan-ku, qanday bo'lasan, nima o'zgartirganingni. Senga nima yozilganini bilmaysan-ku. U taqdirni ijro qilgan bo'ladi, o'zgartirgan bo'lmaydi. Aytayaptiki, siz taqdiringizni o'zgartirsiz. Ko'ryapsizmi mana? Mana shu gapni o'zi islom aqidasiga zid gap. Agar dinini
e'tiqodini yaxshi o'rgansa musulmon odam bu gapni aytmaydi. O'tmishga nisbatan taqdir. Shu bo'lish kerak deydi qo'yadi. Bo'lish kerak ekan bo'ldi. Musa alayhissalom bilan Odam alayhissalom tortishib qolgan. Musa alayhissalom Odam alayhissalomga e'tiroz bildirgan. Alloh man qilgan daraxtdan yeb qo'yib hammani jannatdan quvishiga sabab bo'lgan odamsizmisiz degan. Deganda, ya'ni Musa alayhissalom o'sha qavmidan ko'p aziyat chekkandan alam dush kabi aytganlar. Shunda Odam alayhissalom va Alloh Tavrotni nozil qilgan Musa senmisan? Ha, menman. Alloh subhanahu va taolo Tavrotni nozil qilishdan qancha oldin bitib qo'ygan edi? 50 ming yil oldin bitgan edi. O'shanda odam Allohga osiy bo'ldi degan oyat bormi Tavrotda? Bor. Alloh meni yaralmay turib 50 ming yil oldin yozib qo'ygan bo'lsa meni gunoh qilishimni men nima qilay degan. Vaziyatdan chiqib ketish uchun aytganlar. Odam alayhissalom gunohni oqlash uchun emas. Lekin bu yerda gap nima? Gap kelajak haqida emas, o'tmish haqida taqdir ekan deyiladi. Kelajak haqida esa shariatga amal qilsin. Va shariat sizga buyurgan narsaga rozi bo'ling, osuda yashaysiz. Oilaviy munosabatlarda, insonlar bilan bo'lgan munosabatlarda biz o'zimizning talablarimiz bo'ladi. Lekin shu yerda siz shariat talabini qo'ysangiz adolat bo'ladi. Ikkita savdogar bir-biri bilan tortishib qoladi. Bunisi o'zini haq deydi, bunisi o'zini haq deydi. Mana shu 100 so'm, 200 so'm, 1 million qaysidir miqdordagi pul ustida jig'ib yuron bo'ladi. Mana bu adolat bo'ladi, shariat hukmi shu, sizni bunga haqqingiz bor, bunga sizning haqqingiz yo'q desiz, yana g'ijillaydi va ba'zi odam. Bu shariatga norozilik. Agar siz shu yerda ha, bu pul menga, meni haqqim emas ekanda, ha, yoki mana buni berishim kerak ekanda demak, bu Allohning hukmiga men rozi bo'laman desiz, bo'ldi, tinchisa qolasiz. Bo'ldi, to'layman deysiz. Bo'ldi, kechdim deysiz. Bo'ldi, olmayman deysiz. Sizga ekan men haqqim yo'q ekan. Agar shu hukmga rozi bo'lmasangiz, endi siz ichingiz qaynab, osanmikin, bersammikin, bermasammikin, u keyin davom etadi. Odatan hayotiy ishlar, bu bitta misol. Hayotiy ishlarimizda shariatga amal qilish saodat ekaniga ishonch bilan shunga rozi bo'lsa, demak inson bo'ldi. Sokin bo'ladi. Mana shu Allohning ikkita hukmi, yozgan hukmi, nozil qilgan hukmiga rozi bo'lgan inson bo'ldi, baxtiyor yashaydi. Uni qancha asabiylashadigan, tashvish qiladigan hech narsa bo'lmaydi o'zi. Meni bobom Habibulloh hojada opadan olim kishi bo'lganlar, hofiz Qur'on bo'lganlar, ahli tasavvuf mashoyixlardan bo'lganlar. 84 yoshlardami? Shu nimadir u sog'liklarda muammo bo'ldi. Endi o'sha yoshda, yoshga xos kasallik. Amaliyot o'tkazgan doktor bir ajoyib gap aytgan. Hozirdanmi ichki a'zolari yuragidan tortib oshqozon hammasi 18 yashar yigitning a'zosidek yosh ekan degan. Nimaga shunaqa desiz? Shariatga amal qilgan taqdirga rozi bo'lgan. Bu bo'lsa ular yashagan zamon eng qiyin zamon bo'lgan. Qatag'on yillari, urush yillari, yana har balo, ocharchilik, hamma yo'q. Hamma mashaqqat boshidan o'tgan. Nega yuragi charchamagan? Opadam 2 soat, 3 soat uxlardi bir kunda. Diniga amal qilgan bo'ldi. Allohning hukmiga rozi bo'lgan, diniga amal qilgan bo'ldi. Hech qanaqa psixolog, psixolog, hech narsani kerak bo'lmaydi. Yana bitta haqiqat bor. Mana hozir psixologga borsam, psixologlar ham odamlarga yordam qilyapti. Men ularni masalan yomonlamoqchi emasman. Ular ham odamlarga yordam qiladi deydi. Odamlarni qaysidir vaziyatdan chiqarish. Nima qashingiz kelyapti, mana shu psixolog qiladi. Dinni aralashtirayotganmi, nima? Dinni bilib aralashtirsa mayli. Agar dinni o'rganib uni birlashtira olsa, unga katta salohiyat kerak, marhamat. Lekin yuzaki chala-chulpa o'qib turib dinni aralashtirib yoki dinni o'zini o'tayotgan narsasiga reklama uchun qo'shishi mumkin emas bu. Dindan foydalanishi. Yo, dindan foydalanish emas. Dinni, a men mana tasdig'ini topdim, mana shu shariatni hukmi mana men tajribamdagi ko'rgan narsam bilan bir xil chiqyapti. Shunaqa deb bilaman. Gap bo'lishi mumkin emas. Agar ilm bilan bo'lsa, asos bilan bo'lsa, uning uchun u shariat ilmlarini tartibli o'rganish kerak. U uzdi-yuldik u yerdan bu yerdan kitobni yo buni varaqlab olib bunga haqli bo'la olmaydi. Bor shunaqa odamlar. Masalan, men arab olamida ilmun nafs, ya'ni psixologiya bo'yicha mutaxassis ulamolarni bilaman. Ular tajribiy psixologik, masalan, g'arb psixologiyasini ham yaxshi biladi, shariatni ham yaxshi biladi. Lekin ular yillar o'qigan. Shariatni ham yillar o'qigan, Qur'onni albatta yodlagan bo'ladi. Hadislarni yuzlab, minglab hadis yodlagan bo'ladi. U juda katta
ya'ni mehnat bilan qo'lga kiritiladi. Yengil-yelpi bitta kitobni maroqlab turib, siz dinda shu gap ekan deysiz. Mumkin to'g'ri chiqadi, mumkin xato chiqadi. Lekin siz ilm bilan bo'lsa, unda keyin sizni gapingizda xato maksimal kamayadi. Unda siz haqli bo'lasiz. Men bitta narsani aytmoqchiman. Ya'ni psixologlarimizni men ma'lumot qilmoqchi emasman. Ular ham xalqqa yordam qilyapti, kimlargadir foyda beryapti. Gap bo'lishi mumkin emas. Tajribiy jihatdan bo'lgan ilmlar marhamat. Lekin bunda bir yerda shu dinni vosita qilish yaxshi emas. Nohaq ravishda, haqli ravishda bo'lsa, unga ma'noli yo'q va aksincha afzal bo'ladi. Ikkinchisi, men asosiy aytmoqchi bo'lgan gap, odamlarimiz o'z tushunishi va o'sha psixologiyadan odamlarga yordam qilaman degan kishilarga ham tavsiya shuki, agar siz bir psixologni bir aytganini qilib, masalan, sen eringa xo'p dedi, shunaqa vaziyatda, shunda oiling tinch bo'ladi. Ha, qilib ko'raychi, palonchi opa aytdi. Keyin otang, onangga bundoq deb ko'r, bolangga bundoq deb ko'r, ha? Shunda siz shu foydani bilasiz, tajribada ko'rilgan, shu foyda uchun qilasiz shu ishni. Yaxshi, dunyoda foydani olasiz. Lekin agar xuddi shu narsa shariatda bor narsa bo'lsa-chi? Bor, haqiqatan bor. Agar siz shuni sunnatda shunaqa ekan, shariatda shunaqa ekan deb siz u ibodatga aylanadi. Mashalloh. So'z qilib xab ketdingiz. Lekin agar siz oddiy bitta inson tavsiyasi ma'nosida qilsangiz ibodat bo'lmaydi. Shariatni gapi deb qilsangiz ibodatga aylanadi. Shuning uchun mu'minning niyati amalidan afzal. Chunki bu yerda mantiq shuki, siz Alloh aytgani uchun qilyapsiz buni. Kimdir aytgani uchun? Kimdir aytgani uchun? Shariat aytgani qilyapman deganingiz, Alloh aytgani uchun qilyapman deganingiz bo'ladi. Alloh Qur'onda bir qancha oyatlarda bor. Fa'atahumullohu thawaba dunyo va oxirat deydi. Alloh solih amal qilgan kishilarga dunyoda ham oxiratda ham savob beradi deydi. Ya'ni kofirmi, musulmonmi, e'tiqod bilanmi, niyatmi, niyat bilanmi, niyatsizmi? Yaxshi ish qilsa, dunyoda uni savobi bor u. Uni o'sha savobni olaveradi. Ajr bo'lishi uchun u Alloh tomonidan aytilgani uchun qilinishi kerak. O'sha qasdda qilinishi kerak. O'shuning uchun men tavsiya qilgim keladi, aytmoqchimanki, mana shu psixologiyani o'rnini to'ldiradigan ilm bizni tasavvuf. G'azabni yutishni o'rgatadigan, nafratni qalbdan ketkazadigan, u aqida ilmi ham bor, aqida ilmi bilan birga. Undan keyin sizda yomon xulqlarni bartaraf etadigan ham, u o'tganlarga ta'sir qiladimi, keyingilarga ta'sir qiladimi, biz o'zimizga javob berishimiz kerak. Siz o'zingiz to'g'rilashingiz uchun ham, nafsingizga kuch yetishi uchun, shaytonni yengishingiz uchun hammasi islomda to'lib toshib yotibdi manbalarda. O'shani o'rganib, shunga amal qilinsa, bu ibodat bo'ladi. Va ham yengil bo'ladi, ham oson bitadi, ham oxiratda darajat bo'ladi. Allohga qurbat hosil qilasiz. Oddiy misol, bir sho'rvani yoki bir piyoladagi suvni, choyni o'zim ichkim kelib, yoki doktor aytgani uchun ichdim. Ha? Ikkinchisi ustoz yoki otam aytgani uchun ichdim. Ikkalasida yo'nalishda farq bor, xolos. Bab ichaman shuni. O'shundan chanqog'im qolishi ham hosil bo'ladi. Hammasi bor o'zim uchun manfaat. Dunyoviys. Lekin otam aytgani uchun ichsam, otam xursandchiligi bo'ladi. Va otam aytgani uchun ichganim uchun otam mukofot va'da qilgan, misol uchun. Alloh subhanahu va taolo bandalarga faqat yaxshilik iroda qilgan. Alloh ban yuridullohu bikumul yusra va la yuridu bikumul usra. Alloh sizlarga dinda yengillikni istaydi. Og'irlikni emas. Alloh sizlarga yaxshilikni istaydi. Alloh yaxshilikni istab shariat nozil qilgan bo'lsa, yana siz qayerga ketasiz? Agar shuni o'rganib, shunga amal qilsangiz, dunyoda ham oxiratda ham yaxshilik bo'ladi. Va bundan yuz o'girish nima uchun og'ir olinadi? Alloh subhanahu va taoloning sizga yaxshilik ilinganini e'tirof etmaganingiz bo'ladi. Undan ko'ra boshqalar yaxshilik ilinadi menga degan falsafadan kelib chiqadi. Ana. Shuni aytmoqchi edim. Shuning uchun Rasululloh kam alayhissalom aytyaptilar. Sizlarga men sizlarga ikkita narsani qoldiryapman. Shu ikkita narsani ushlasanglar adashmaysizlar. Allohning kalomi va meni sunnatim dedilar. Nima uchun Alloh payg'ambar alayhissalotu vasallamning hayotlarini mukammal qilib bergan? Aynan siz bilan biz uchun u bitta etalon qilib. Ha, bitta biz uchun emas u. Bashariyat uchun, xususan ummat uchun. Ana shu uchun
nozil qilgan kitobni ana shu uchun mukammal qilib yaratib, mukammal tarbiyasini qilgan payg'ambarni. Endi siz Alloh shu ishda nuqsonga yo'l qo'ygan desiz, yoki boshqa xayolga borsiz, bu xato bo'ladi. Ana shu e'tibordan siz bilan biz demak, mana shu tarbiya ma'nosida bo'ladimi, o'zimizni tarbiya qilish ma'nosidami, munosabatlarimizdami? Bitta narsani biz anglashimiz kerak. Alloh subhanahu va taoloning shariatida ochiq aytilgan gap bo'lsa, ixtilofli bo'lsa u keng masala. Ochiq aytilgan gap bo'lsa, albatta insonga yaxshilik bo'ladi. Shu e'tiqodda bo'lib, shuni qabul qilish kerak, shunda inson saodatli bo'ladi. Endi sizga shayton qarab o'tiradimi shunaqa siz salohiyatga yuryasiz? O'tirmaydi. Shayton turli vasvasani qiladi. Senga o'z zarar bo'lishi mumkin, o'lishi mumkin, zamon undoq, undoq, bundoq. Sizga har xil xayollarni olib keladi. Ering unaqa emas, xotining unaqa emas, oting unaqa emas, boring bunaqa emas. Hammasiga javob bor. Faqat uni o'rganish kerak. Agar shunday bo'lsa, birinchidan o'zi psixologga boradigan darajaga tushmaydi odam. Mabodo o'shunaqa holatga tushsa, tajribiy ilmga ega har xil haligi fantaziyalar, xayolparastliklarni aralashtirmagan tajribiy ilmdagi psixologlardan maslahat olish kerak va ulardan masalan dori olish mumkin, masalan ularda davolansa bo'ladi. Qalb haqida juda ko'p va chiroyli gapirgansiz. Qalb jarohatini yengillashtirish hamisha ham Alloh hukmida bo'lsa, ba'zan qalbimizdagi jarohat tufayli kechira olmayotganimiz nima sababdan bo'ladi deysiz? Juda chiroyli gapirgansiz. Men ham bitta odam kechira olmayapman deb qora kanchadan beri. Lekin sizni o'sha ma'ruzangizni, o'sha bir gaplaringizni eshitib taskin topdim. Bu men xolisam xolamasam, u qalbimni jarohati turaverar ekan-da. Rasululloh akram alayhissalotu vasallam Oyisha roziyallohu anha aytadilar, biror marta o'zlari uchun intiqom olmagan. 20 yil düşmanlik qilgan. 20 yil düşmanlik qilgan bugun qo'liga kelib turibdi. Bitta hukm qilsa, har qanaqa hukm o'tadi. Hech bir qiyinchiliksiz kechirib olyaptilar. Kechirib olibdilar emas, murobat qilyaptilar. Kechirish shartmi? Masalan, sizga yomonlik qildi deb bo'ldi, uni kechirib bo'lmaydi, kechirish shartmi? Endi inson qalbiga o'zi ega bo'la olmaydi. Ana, mana shu gapingiz yo'qdi. Qalbingizni siz yo'naltirib tarbiya qilishingiz mumkin, lekin unga ega chiqib uni majburlolmaysiz hech narsaga. Men majburlay olmayapman shu narsani. Shuning uchun siz uni yo'naltirasiz. Ikkinchidan kechirishlikni maqomlarini o'ylash. Uchinchidan amaliyot keyin qalbni davolaydi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda idfa billatihi ahsan. Fa idzallazi baynaka va baynahu adawatun ka'annahu waliyun hamim degan. Sen yomonlikka yaxshilik qil. Shunda seni ashaddiy dushmaning yaqin do'stga aylanadi. Nima uchun aytgan shuni? Ya'ni yo'lda qalbga siz majburlay olmaysiz qalbni, lekin unga ta'sir o'tkaza olasiz. Qalbingiz kechirishni istamayaptimi? Siz shu odamga yaxshilik qiling. Qalbingiz birovdan o'zingizni ustun olishga kibrga siz undayapti. Siz shu odamga tavozu qiling. Amaliyot bilan qalbga ta'sir qilasiz. Qur'on shuni o'rgatadi. Va bu haqiqatan davo bo'ladi. Faqat bunga aytayapmanki, mana shunaqa narsalarda hammasi, mana shunaqa vaziyatlarda hammasida chiqib ketish yo'li nima desiz, siz Allohning hukmi menga yaxshilik keltiradi va to'g'ri degan sizda tushuncha bo'lish kerak. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu bir halovatchasiga Mistah roziyallohu anhu yaxshilik qilib yurardi. Keyin Oyisha roziyallohu anhaga tuhmat bo'lgan paytda Mistah ham qo'shilib qoldi tuhmatchilar ichiga. Keyin Hazrat Abu Bakr qattiq xafa bo'ldilar. Alloh subhanahu va taolo Oyisha roziyallohu anha sha'nini poklab oyatlar nozil qildi. Lekin Hazrat Abu Bakr doim unga yaxshilik qilsam shumi endi undan menga qaytgani. Qaytib unga men bir yaxshilik qilganim bo'lsin deb qasam ichib qo'ydi. Shunda Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda oyat nozil qildi. ولا يأتي لأولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين وليعفوا وليصفحوا. Yaqin qarindoshlarga yaxshilik qilib yurgan odamlar endi u ishni to'xtatmasin. Nimalardir bahona qilib. Fal yafu va yasfah. Kechirsin va fasx qilsin. Kechirish fasx juda katta maqom. Alloh Qur'on Karimda Rasululloh akram alayhissalomga fa'fu anhum wasfah deydi. Kechir va fasx qil. Men fasxning tarjimasini o'zbekchada topolmadim. Bizda endi kechirimga o'xshagan so'zlar bilan ifodalab ketiladi. Asli unaqa emas. Fasx shunaqaki, masalan, sizga bir kishi ayb ish qildi. Kechirim so'radi, kechirishingiz bor. Lekin siz kechirim so'masa ham, so'ramasa ham kechirishingiz bor. Bu ikkalasi ham kechirim bu.
Keçirdim. Lekin sizge baribir men noroziligimni bildirganman. Menga qilgan yomonligingiz, ozoringizni sizga reaksiyasini ko'rsatganman. Siz kechirim so'ramaysiz ham, men keyin kechirib yubordim. Masalan, sizga biror xafa qilsa, qovog'ingiz uyildi, boshqa bo'ldi, sekin yozilib ketdingiz, kechirim ham so'ramadi, kechirib yubordingiz. Bu baribir kechirim. Fasx undan ham yuqori narsa. Fasx bu shuki, siz menga ozor berasiz, men shuni bilmagandek sizga muomala qilib ketaman. Siz yomonlik qilasiz. Siz yomonlik qo'yib xijolat bo'lib turgan paytingizda men o'zim shunday olib tutamanki, sizning yomonligingizni, men qilgan yomonligimni sezmayapti deb siz xotirjam bo'lasiz. Mana shuni fasl deydi. Juda oliy bu savob bo'lsa kerak bu narsa. Bu ya'ni qiyin-da bu masala. Qiyin, qiyin. Bu ana payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga aytilgan va Hazrat Abu Bakrga xud shu oyat nozil bo'ldi. Shunda Abu Bakr roziyallohu anhu qasam ichib qo'ydi mumkin dedilar. Shunda Rasululloh akram alayhi vasallam kafarat to'laysan u yaxshilikni davom ettirasan dedilar. Hazrati Abu Bakr roziyallohu anhu nimaga ekan endi shuncha yomonlikdan keyin nima? Sharta kami shu degani yo'q. Alloh buyurdimi? Bo'ldi, tamom, assalom. Amal. Amal qilganlar. O mana shu bilan qalbdan kina kudurat ketadi. Shuning uchun qalbni tarbiyalashda tasavvuf mashoyixlarining siz kitoblariga bir murojaat qiling. Olijanob insonga aylanasiz. Kechirmasdan shunda unutorsa bo'lmaydimi o'sha odam? Unutish kechirish degan. Lekin araz mumkin emas. 3 kundan ortiq araz qilib bo'lmaydi. Nimaga 3 kunga ruxsat berilgan? Chunki inson baribir haliga aytganimizdek azorlangan, uni endi birdan chiqarib olishga inson qudrati yetmaydi. U kechirimlilik fas yuqori daraja. Endi hech bo'lmasa 3 kungacha xafa bo'lsa mayli. 3 kundan keyin ham xafa bo'lishi mumkin, lekin muomala munosabati tiklashga majbur. Salom bersa aliga oladi, kasal bo'lsa ko'radi, janozasiga qatnashadi. 3 kundan keyin bu 3 kundan keyin amaliy. Qatnashmaslik gunohmi? Gunoh. Agar qarindosh urug' o'rtasida bo'lsa gunoh. Endi qarindoshlar darajasiga qarab bo'ladi aloqalar. Bu endi juda katta mavzu endi. Kelib kelsak cho'zilib ketamiz. Xullas kalom kishi kechirimlilikka o'rganish kerak. Alloh subhanahu va taolo aytadiki sizlar kechiringlar, men kechiraman deydi. Ala tuhibbuna an yaghfirallohu lakum? Shunaqa yaxshilik qilmayman degan odamlar arazlab yoki xafa bo'lib, ranjib. Yaxshilik qilsin. Alloh sizlarni kechirishini istamaysizlarmi deydi. Abu Bakr roziyallohu anhu aytdilarki, nimaga istamas ekanman? Alloh meni kechirishini albatta istayman. Amalni boshladilar. Siz birovni kechirsangiz, hech siz yutkizmaysiz. Alloh sizni kechiradi. Alloh subhanahu va taolo bandalaridan haqqini kechgan kishidan o'zining haqlarini kechadi. Qani qaysi birimiz Allohning haqqini ado qilyapmiz? Gunohimiz to'lib toshib yotibdi. Endi Alloh agar siz Alloh uchun birovni kechirsangiz, Alloh siz gunohlaringizni kechirsa, tavba tavba hech narsa shundoq kechirib oladi sizga. Qanaqasiga siz kechirmaysiz? O'shuning uchun siz aytayapman, qalbni majburlay olmaysiz, siz unga tushuntirsangiz bo'ladi. Uni siz yo'naltirsangiz bo'ladi. Bu ilm bilan bo'ladi. Bu nasihat. Qoraga inson kasbi bilan sinaladi deyishadi. Psixologiyada ayniqsa bu bor narsa. Ba'zan nima haqida ko'p gapirilsa, aynan shu holat oilasi misolida sinaladi. Demak, uyda tarbiya bo'lmagan. Oilaga o'sha tarbiya berilmagan. Mumkin oiladagilar boshqa tomondan ko'proq ta'sirlangan. Odatan buyuk shaxslarni eng qadriga yetmaydigan kishilar o'zining eng yaqinlari bo'ladi. İlla Huda tavfik berib aql berganlar bahrlanadi. Lekin bu yerda bitta narsa bor. Alloh subhanahu va taoloning qonuniyati shuki, masalan aytaylik, men sizga hali bulut degan narsa bor misol uchun. Sizga 1000 bulutdan taklif jo'natgani bilan siz qabul qilmasa sizga o'tmaydi-ku. Xuddi shuni singari solih insonlarni, yaxshi insonlarni farzandlari agar o'sha o'zining ulug' kishisini qadrini, qiymatini bilmasa undan bahra ololmaydi. Endi buyuk shaxslarni qadrlamay qolishining nima sabab bo'ladi? Birinchidan, inson tabiatida shu oldindan oqqan suvni qadriga yetmaydiganlik bor. U oddiylashib qoladi. O'sha buyuk hayot, buyuk shaxsiyat, buyuk ishlar uncha oddiylashib qoladi. Har kuni ko'rayotgan, doim ko'rayotgan narsa. Ikkinchisi, endi Rasululloh akram alayhisolatu vassalom mustasno, komil inson bo'lganlar.
O zaten başka insanlarda aynı aslında hazır siz bilen biz görüşüyoruz. Yani bu ne şekilde ki yaşayan kişilerde özgü yaraşı kemçiliği bulat. Yakınları kemçiliğini görüp durup büyüklüğünü yani hani insanda üçüreye diyen kemçilik. O şey kemçiliğini görüşü büyük insanını faziletle tosup koyadı onu. Yaşı oluk insan atası. Anası, o hakikaten yakını, apadası. Bazı bir insan yahut da gazaplanıp koyadı, bazı da öz istemeye hareketlenip koyuşu mümkün mesela, hanadan içi dedi. Onu görgen adam, ya ki şakirtler de buluşu mümkün. O şey nuksanını hani faziletke ferde kılıp koyadı özü. O şey nuksanını istap koyadı da şeytanın masmasasında faziletlerini görmeye koyadı ki. Öz özüden faziletini görmeyenden ki onunla muhabbet payda bulmadı mı, muhabbet söndü mü yani ki, ondan aladığın demek faiz hem, kemiyet. Şunun için ulamalar aitkenler ki, ustazlardan, meşayihlerden yaş fayda alış için onlarını kemçiliğinden köz yumuş şart diye. Hata kıp koyuş, hata kıp etmez kıp koyuyordu. Bazı bir işlerde kette kette şeyhler, bazı bir sözler, bazı bir tasarruflarda kette kette alımlar hata kıp koyuyordu. Eğer şunu kötü edebiliyorsanız siz onu ilminden bir ibara kalasınız. Barıp siz aldığı kitabı açışınız mümkün. Onu ilminden sizge bari bir nur barakat kemiydi. Barakat yapmayız. Neme kılış gerek? Kemçilik bundan kem olmayıydı. İnsan çünkü kemçilik kılabilir. Yaşlılığını görüş görmüş gerek. Xorakiya bir ko'rsatuvimizda shunaqa bir sahifa bor. Tabletka masalasi bugungi kunda o'sha yoshlarimizni, nafaqat bir yigitlarni orasida, ayollar, qizlarni orasida ham bu narsa juda ham keng tarqalayotgani. Bu narsani har safar olib chiqaman, kimdir fikr qilib, o'ziga bir yo'l topsa. Mana shu ko'rsatuvga tayyorlanish jarayonida men juda ko'p klinikalar bilan muloqotda bo'ldim-da va shunaqa ham gaplarni eshitdim, o'zim hayron qoldim. Men faqat yigitlar orasida bu narsa ommalashgan desam, o'sha yigitlarga qizlar o'rgatgan ekan. Yosh-yosh qizlar. Bu netice bunlar hemen, hala etkenimiz yok, akıbetler. Öşe, mesela hazır psikologlar oturup, öşe ballar bile gepleşerdi, öşe kızlar bile gepleşerdi oturup, ben çüntürme hoşum olaydı. Ki doktorlar darı beledi, kamap koyup, devalıydı bu hakkızı. Hemen akıbet bile güreş. Şu ballarını şu yolu girişine neme sebep, neme boşluk sebep. Fizikede bir de kayda var. Boşluk onu elbette todurladı. Yaşı mı yaman mı? Siz ya yaş narsa bilen toldur, siz toldur deyiz. Bu masam yaman narsa bilen toldur. Demek öyle yaşlarının hayatı da boşluk var. Onlar kuvvetini sarflaşı, özünü körsetişi, özünü körüşü için yeterlilik meydan tapalmagan. Doğru yöneliş tapalmagan. İnsan için en kette hakş nimi? İnsan hayatta özünü varlığını, oranını bilir. Bu için malı hem sarfliydi. Kuvvetle hemen sen sarıflıydı. İnsan hayatta oranını tapış ki insan intilip yaşaydı. Ferzenler, yaşlar, balalar, kızlarını ulgayı yaptılar. Özünü kettedeki kıskı kiskeledi. Özünü hayatta oranını tapış kiskeledi, ailede oranını tapış kiskeledi. Şimdi onlarca doğru vaziyet yaratılabilmezse şu kuvvetini, şu hareketini ne kadar sarıflıydı. Kayıştır tamamen sarıflıydı. İlim bilen ben bulmakken bunlar. Ali vaziyet yaratış bitti mesela. İkincisi bularga ahlak ilim tarzida ve halal haram yaxshi yomon ilmi o'rgatilish kerak. Ular nimani o'rganyapti ve hayotni qayerdan ko'chiryapti? Siz o'ylaysizmi birorta o'zbekning ota-onasi balasiga o'rgatgan deb o'ylaysizmi? Yo'q. O'zbek emas, boshqasini ham balasi o'rgatmaydi buni. Agar juda rasvo bo'lmasa balasiga harom narsani yoki bunga o'xshash narsalarni iste'molini tavsiye ham qilmaydi, o'rgatmaydi ham. O'zi qilsa ham balasiga ravo ko'rmaysiz. Men chekaman, sen chekma bolam deydi. To'g'rimi? Endi demak ular boshqa tomondan ta'sirlanyapti. Internetdan o'rganyapti, boshqa telefondan, yerdan, beydan ko'ryapti. Bittasi ko'rib qolsa bo'ldi, qolgan oshna-oyingizga o'rganib tarqataveradi o'zi. O'zi o'rganmagandan keyin. Mana bu boshliqni demek tolduruş ordunu kaplaş üçün avvala ularga ilim, marifat örgütülüş gerek. Hayattan maksat çüntürülüş gerek. Ular sağlam muhitte terbiye kılınış gerek. Eğer yaman muhitke kirli bazı aynı gen, bu zaman sağlam muhitke alıp ölçesiz islah bulan.
Maktablarda hozir o'zimiz eslab o'tganimizdek, mana shu bo'shliqni to'ldirishga ko'proq harakat qilish kerak demak. Islom nuqtai nazarida har birta insonning hayoti qadrli hisoblanadi. Bir kuni shu zo'r tubiga chaqirishdi. Endi bilmadim, haqiqatan ular narkotik bilan mubtalo bo'lgan bolalarmi? Aytadiki, men deydi chekib olib faqat ko'chada aylanib yuraman, tek. Kimga zararim tegyapti? Nima sizlar menga xo'jayin bo'lasizlar? Hayot tashvishlaridan charchaganda shuni chekaman deydi. Keyin men aytdimki, siz asli jamiyatga, oilangizga kerak odamsiz. Siz oilangizga, men hozir xotin bolachaqa bilan ishingiz yo'q ekan. Oilangizga xizmat qilmasligingiz katta zarar. Oilangiz, bolachaqingiz jamiyatga yuk bo'lyapti. Yetadi shu zarar. Undan tashqari siz foyda etkizishingiz mumkin edi. Nimadir ilm bilan, nimadir hunar bilan, to'g'rimi? Undan jamiyat mahrum bo'ldi. Bu ham zarar. Shuning uchun siz birovni pichoqlab qo'ysangizlar, keyin zarar keltirgan bo'lmaysiz. Vazifangizni bajarmasligingiz o'zi jamiyatga zarar. Endi qarang, mana shu joyda yana bir haqiqat bor. Mana hozir dunyo jamiyatlariga nazar solsangiz, ibodatda salohiyatda yurgan odamlar ichkilikka, narkotikka yoki hali behuda bemaza raqs va hokazolarga, buzuq narsalarga mayl qilmaydi. Nimaga? Taqvo qilgandan deb o'ylaysizmi? Ehtiyoj sezmaydi. Dunyo o'zi shunaqa mashaqqatli. Laqad xalaqnal insana fi kabad. Biz insonni mashaqqatda yaratdik degan. Dunyo hayoti mashaqqat. Kishi Allohga bog'lanib, yana bu mashaqqatni oson yengadi. Agar farzandlar ilm bilan, taqvo bilan, axloq bilan tarbiya topsa, ular mana shunga o'xshash yo'llarga kirishga o'zida ehtiyoj ham sezmaydi. Rag'bat ham sezmaydi. Taqvo harom deb to'xtashdan oldin o'zi ichki qiziqishi turkisi bo'lmaydi. Lekin ana o'sha halol, pok, oson odob, axloq yo'li turib, bemaza ishlarga, hayotda bemaza narsalarga aralashadi, u keyin hayot unga qiyinlashadi. Endi uni unutish uchun nimadir chekkisi keladi, nimadir ichkisi keladi. Aytibman, bobomiz ming xil mashaqqatda yashagan, yuragi sog'lom 18 yashar yigitni yuragi biror marta biror mana behuda ishga rag'bat qilmagan ular tabiiy. Nimaga desa, Alloh bilan bo'lgan odamgagina dunyoning mashaqqati yengil bo'ladi. Agar farzandlarga iymon, e'tiqod, axloq, odob o'rgatilsa, tarbiya berilsa, odatan bunaqa holat bo'lmaydi. Endi shunga mubtalo bo'lganlarni qanaqa davolaymiz? Ularni toza muhitga olib kirish, ilm bilan, ish bilan, fan bilan, nima bilandir band qilish. Yoshlik paytida kuchga to'lgan kun qayerdir sarflagisi keladi. Shuni to'g'ri yo'naltirib qo'yish kerak. Yo'naltirmasa u qayerdir teshib chiqadi. Keyin men bitta narsaga ko'p mana o'zim mulohaza qilib fikrini qaratgim keladi. Ota-ona ham, jamiyat ham man qiluvchi bo'lmaslik kerak. Yo'naltiruvchi bo'lish kerak. Xohish bormi? Odamlarda qiziqish bormi? Man qilish, man qilish bu bir joydan portlatib chiqadi. Bir joydan teshib chiqadi. Yomon aksincha natija beradi. Man qilish birinchidan hammamiz bir xil insonmiz mana jamiyatda. Ha, deb bir-birini man qilavermaydi. Uni qilma, buni qil. Shariat shuning uchun man qilmaydi. Shariat yo'naltiradi. Shariatda inson xohishlarini birortasi man qilinmagan. Yo'naltirilgan. Nimaga? Alloh o'zi biladi-da yaratgan bandasin. Jamiyat ham, ha deb ota-ona ham man qiluvchi emas, yo'naltiruvchi bo'lish kerak. Qonunlar ham yo'naltiruvchi bo'lish kerak. Ota-onaning tarbiyasi ham yo'naltiruvchi bo'lish kerak. Yo'naltirsin. Mana ba'zi kecha bir yigit kelibdi. Qoni qaynayapti. Otasi ko'chaga chiqarmay qo'yibdi. Undoq bundoq. Noto'g'ri. Men aytdim, siz quvvatga to'lgansiz, o'zingizni ko'rsatgingiz keladi, o'zingizni ko'rgingiz keladi. Maydon istayapsiz. O'sha maydonga kirib qo'yish kerak. Kecha endi bir olim Buxoroda konferensiyada aytib beryapti. Buxoroda 400 ming mashoyixni qabri bor ekan. 400 ming u oddiy musulmon emas, oddiy e'tiqodli emas, ular olimlar bo'lgan, yetuk olimlar bo'lgan. Shuncha ulamolar yetishib chiqqan, to'g'rimi? Shular nimaga shunaqa bemaza yo'llarga kirmagan? Yo'nalish to'g'ri bo'lgan. Tarbiyasi to'g'ri bo'lgan. Biz o'shalarning avlodimiz, biz ham tarbiyamizni, yo'limizni to'g'ri tanlasak, bo'ldi, bizdan yana yaxshi insonlar chiqadi. O'shuning uchun yoshlarni ayblashdan oldin kattalar o'zini ayblash kerak. Men qayerda xato qildim tarbiyada? Nimada men beparvo qaradim.
Keyin u yoshlarga tanbih berasiz. Chunki Alloh bolani bizga beg'ubor shakl berilmagan loyiq guvala qilib beradi. Ota-ona unga shakl beradi. Jamiyat unga shakl beradi. Jamiyat, ota-ona, tarbiyachilar avvalo o'zidan kamchilik qidirish kerak. Va ana o'shalar isloh qilinsa inshaalloh bu muammolar bartaraf bo'ladi. Hozir namoz o'qiyasiz. Tugataring endi. Yo'q, hali bo'lasizmi? Yo'q, hali savol. Men shomdan kelib odam bor men. Naqqa men qora aka. Yo'q, endi mana biz masjidni bilib oldingiz. Qachon bir endi bir vaqt kelsak, yana gaplashib o'ramiz. Hoz tugataylik, u ko'ruvchilar ham zerikib ketadi. Yo'q, ey, sizdan zerikishmaydi. Uja sergak domda ekan. Hozir namoz o'qib olib keling unda shunda. Hoz tugatib qo'ya qoling. Hoz tugata olmayman-da. Aka yaqinda eshitib qoldim. Hattoki qorilar ham qoriya qizlarni kelin qilishga ozgina cho'chib turishar ekan. Chunki ular haqqoqini juda qattiq bilar ekan. Bugungi kun eng mashhur bir ixlos qilgan qorilarimizdan biri ham hech qaysi kelinlari qoriya emas ekan. Shu bor gapmi? Mumkin, bor. Siz cho'chisizmi qoriya qizni kelin qilishga? O'zi ko'pchilik savol beradi. Ilmli qizni olaymi, ilmsizni olaymi deydi. Haqda bor savolda bu. Ha. Bizning farsiy tilda bir ajoyib bayt bor. Farscha bayt uni biz ustozlardan ko'p eshitardik. Ilm agar bir dil zanat yori bo'lad. Ilm agar bir tan zanat mori bo'lad. Ilm agar kishining tanasiga yuqsa, uni ilon qiladi. Qalbiga kirsa, uni yor qiladi. Ayolning ilm olishi, erkakning ilm olishi kerak, ilmli bo'lish kerak. Lekin agar qalbiga emas, tanasiga urgan ilm bo'lsa, u erkakdan ko'ra ayolga ko'proq zarar keltiradi. Chunki ayol ta'sirchan, doim shu patopitor tasarruf qiladi, ochiq chiqib qolgan paytda. O'shunda yomon, ya'ni salbiy ishlatadi. Qadimdan ulamolar ayol kishining ilm olishi masalasida ko'p bahs qilganlar, ko'p kitoblarimizda demak tavsiyalar bor. Hozirgi kunda endi maktablarda hamma joyda erkak ayol teng ilm olyapti, yaxshi. Lekin men bitta taklifni aytib yuribman ko'p joyda. Mushtarak ilmlar bilan birga xos ilmlar bo'lish kerak. Ayolning ayolligiga, erkakning erkakligiga xos ilmlar. U ilmlar, masalan, erkakka xos ilmlar ayolga kerak emas. Ayolga xos ilmlar erkakka kerak emas bo'ladi. Lekin ayol u ilmdan behojat emas, unga kerak zarur, u muhtoj. Erkak haligi o'ziga tegishli ilmga muhtoj. Men shu vaqtgacha mana shu yoshimgacha mana shu farqni yaxshi bir aniq ilmiy tartib bilan bergan bir manhajni yoki uslubni ko'rmadim. Agar ayol o'ziga kerakli ilmlarni o'rgangan bo'lsa, u haqqiga doir bo'ladimi? Muomilaga doir bo'ladimi? Agar uni yaxshi o'rgangan, to'g'ri o'rgangan bo'lsa, u faqat foyda keltiradi. Bizda odamlarimizni hatto men o'zim mahat o'qiyotgan paytda ham eshitganman. Ba'zi bir mahatdagi o'sha katta domlalar ham aytishardi. Uylanmoqchi bo'lgan yigitlarga sizlar mahatni qozolaman deb yurmanglar. Yoki adab bilaningizlar degan gaplar bo'lardi. Men o'ylardim, nega ilm buniga aksincha natija beradi? Keyin bildimki, ayb ilmda emas ekan. Ta'lim uslubida ekan. Va ilmni tartibi buzilgani kerakli ilmlar to'g'ri o'rgatilmaganidan ekan. Agar ayol ilmli bo'lsa, to'g'ri ilm olgan bo'lsa, u omi erni ham hurmatini qiladi. Agar u ilmni noto'g'ri olgan bo'lsa, haq-huquq masalasini noto'g'ri tushungan bo'lsa, g'alaba bo'ladi qoladi. Ulamolar Ibn Hajar as-Qalani aytganlar, ayollar
ko'pincha ilmni suiiste'mol qilishini ulamolar ta'kidlagan degan. O'sha ilmni, o'sha haqqni erkakga o'qiydi. Birorta erkak kelib haq haqida bizdan savol so'ramaydi. Xotinlar so'raydi. Demak, ado etilmayapti qora aka? Ado etgandan keyin. Erkakni ham hamma haqqi ado bo'layotgani yo'q. Erkakning haqqini bizda ko'p odam gapirmaydi. Erkakning haqqi juda baland. Qatti maydalashmaysizlar. Ha? To'g'ri. Erkaklar unaqaligi sanab o'tirmaydi, ki o'ziga yeb ko'rmaydi. Endi erkakligiga yarasha. Endi ayollar shu ancha-muncha mayda narsalarni muhokama qilish, ularning tabiatida bor u. Lekin uni tatbiq qilayotgan paytda tartibsizlik, ilmsizlik bu mana shu oilani parokanda qiladi. O'shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oila qurish borasida tavsiya qilganlarda nima deganlar? Dini va xulqiga qara deganlar. Aytishingiz mumkin, nega ilmni aytmadi? Aytamanki, o'zi din bilan xulq ilmsiz bo'lmaydi o'zi deyman. Ha, nega unda ilmni aytmasdan din bilan xulqni aytdi? Bu natija bu. Ya'ni oila tanlamoqchi bo'lgan kishi bo'lajak ayoli eri bo'lsin. İlimliymi, ilimsiz mi, nima bo'lishdan qat'iy nazar u dindorlik va xulqqa ega bo'lgan bo'lsa bu yutuq. Ya'ni natijaga erishish, natija to'g'ri natija bo'lgan bo'lishi kerak. Ilm olgan axloqi o'nglanmagan, u ilm foydasi yo'q uni. Ilm olgan diyonati joyiga tushmagan, u ilm foydasi yo'q. Agar Rasululloh alayhissalom ilmlisini ol desalar bo'larmidi? Bo'lardi. Unda natija samarasi yo'q bo'lishi mumkin edi. O ilim bo'lishi mumkin, samarasiz bo'lishi mumkin. Rasululloh alayhissalom samarani aytganlar. Dini xulqi yaxshisiga uylan, shunaqasiga turmushga chiq. Nima uchun? Chunki shunda saodatli hayot kechirasan. Ha, ilmchi, ilm bo'lsa bo'lmasa natija samara muhim. Albatta samaraga ilm bo'lish, ya'ni sabablar bo'lish kerak. Lekin gohida Alloh bergan tavfiq bo'ladiki, ba'zi bir ayolda xulqi yaxshi bo'ladi. Juda katta kitoblarni ko'rmagan lekin nafs tarbiyalangan bo'ladi. U ozgina ilmi bilan shaytondan tiyila olgan, nafsini tiya olgan bo'ladi. Endi ko'p ilm o'qsa-yu shu natijaga erishmasa nima foydasi bor? Masalan, buni oddiy aytishingiz mumkin. Men dunyoning ilmini o'qib tashlasam-da namoz o'qimasam. Shariatni o'rgansam-da amal qilmasam. Misol uchun hamma halol haromni ajratmay yursam, u ilmning nima ahamiyati bor? Men qachon o'zim foydamga kerak bo'lganda shariatni dalil qilsam-da keyin boshqa vaqt ishim bo'lmasa ilmni noto'g'ri o'rganish va unga amal qilmaslik samarasizlik mana shu. Rasululloh alayhissalom shuning uchun dini va xulqi go'zalligiga rag'bat qildi deganlar, chunki samara shu. Ya'ni ilm o'qib samaraga erishgan odamga yoyinki ilm ozgina olsa ham samarasiz mo'l bo'lgan odamga rag'bat qil. Shuning uchun men qariya qizlardan qo'rqadigan va hokazolarga aytamanki, agar xulqi yaxshi bo'lsa, ilmni to'g'ri olgan bo'lsa cho'chimaslik kerak. U o'shanda ham o'sha har qanaqa vaziyatda ilmni foydaga to'g'ri ishlata oladi. Ammo tarbiyasi yaxshi bo'lmasa, ilmni noto'g'ri tartibsiz olgan bo'lsa, u kulfat bo'ladi. Aniq. Endi ayol kishi oilada itoat qilish kerak-ku. Shunda u agar nafsini zo'r yenggan bo'lsa, har qanaqa vaqtda er deb itoatini qiladi. Lekin ko'pincha o'ziga kuchi yetmagan paytda unga nima yordam bo'ladi? O'zidan ustun odamga ergashishni e'tirof etadi. Shunaqa vaqtda erkak ayoldan ilmli bo'lishi ayolni itoatiga oson bo'ladi. Kim ilmli bo'lishi, erkakning ayolimi? Erkakning ayoldan ilmli bo'lishi. Xotin ham ilmli bo'laversin. Erkak undan yaxshiroq ilmli bo'lsa, mana uni ayolini e'tirof etishi oson bo'ladi. Tan olish. Itoati oson bo'ladi. Va haliniga o'zicha mullalik qilyapsa, erkak quloqni cho'zib qo'yadi. Daliliga dalil keltira oladi. Gapiga javob qaytara oladi. Men mana shu fursatdan foydalanib sizga bitta haqiqatni aytib ketaman. Oilalarning juda ko'pidagi ajrashuvlarga, tortishuvlarga sabab bo'layotgan narsalardan biri haq-huquq talashish masalasi. Islomda o'zi bunga qanday qaraladi? Islom shariatida oilaviy munosabat huquq ustiga quriladimi yoki boshqa asoslar ustiga quriladimi? G'arb mamlakatlari hamma munosabatlarni huquq ustiga qurgan. Jumladan oilani. Hamma ishga zo'r qonunlar ishlab chiqarishgan, hamma jamiyatni, hamma aytaylik yo'nalishlarida, jumladan oilaga ham zo'r qonunlar ishlab chiqarishgan o'zlarining nazarida endi. Oila baxtli bo'ladi shunda degan
adolatli bo'ladi degan niyatda. Lekin natija nima bo'ldi desiz, hammaga ma'lum. Oilalar tizimi yo'qqa chiqdi va hokazo. Nimaga qonunlar ish bermayapti? Aksincha natija beryapti. Fransiyada, yana Shvetsiyada intervyu olyapti. Turmush qurmagan, 30 ga kirgan, 40 ga kirgan erkak ayollar. Nimaga qurmagansiz desa, oila qurgandan keyingi majburiyatlardan qochib deyapti. Qonun, huquq masalasi odamni oiladan itaryapti. Siz mana odam oddiy misol. Men sizdan qarz olganman, misol uchun. Yoki siz men sizdan qarz olganman deylik. Shuni berishga qiynalib turibman. Qarzingizni so'rasiz, menga mol keladi. To'g'rimi, noto'g'ri? Shuni tushunmadi-ya, o'sha oshnam bo'lib turib, ko'rib turibdi ahvolini. Nimaga shu haqqini talab qilarkin deysiz? Haqqini talab qilyapti, noto'g'rimi so'z? Haqqi bor. Tushun tursa bo'ladi-yu deysiz, to'g'rimi? Muruvvat. Oilada ham shunaqa demoqchisiz-da? Oila, oila islom shariatida oila huquq ustiga qurilmaydi. Zo'r gap bo'ldi. Islom shariatida oila muruvvat ustiga, insonlik ustiga quriladi. Yaxshilik qilish ustiga quriladi, tushunish ustiga quriladi. Men hozir mana shu ilmni o'qib olgan, chala kitob o'qigan xotinlarni shuning uchun yomon ko'raman. Bular o'zingizlarni sevinglar, qaynonalaringizni anaqasini qilishinglar. U shart emas. Bu inson gohida nafsini bitta aytganini qilib mingta mashaqqatga qoladi. Bu tushunaqa narsa. O'zichasiga bitta mashaqqatni ko'targisi kelmasdan bosh ko'taradi, 10 ta mashaqqat bo'yniga tushadi. Mana siz oddiy misol, inson haq-huquq talashib yasholmaydi oilada. Hech qachon. Ikkinchidan siz oilada muhabbat bo'lish kerak deymiz, muhabbat kasb qilinadimi, so'rab olinadimi? Sizdan iltimos qilib, meni sev, meni yaxshi ko'r, desiz birov sizni sevadimi? Yo'q. Muhabbat qalbni ishi, uni siz o'zingiz ham egamassiz. Siz birovni yaxshi ko'rib, yomon ko'rsangiz, nimaga meni yomon ko'rasiz deydi? O'zingdan so'ra. So'ra o'zingdan. Nega sen falonchini qalbiga nafrat paydo qilding? So'ra o'zingdan. Muhabbat kasb qilinadi. Kasb qilinadigan narsa bir narsa evaziga kasb qilinadi. Nimadir sarf qilib kasb qilasiz. Haqqingizdan kecha sarf muhabbat paydo bo'ladi. Burchingiz bo'lmagan ishni qilasiz, muhabbat paydo bo'ladi. Oila muhabbat rishtasimi? U savdogarlik emas-ku. Hozirgi oilalar savdogarlik. 2x2. Ha? Gapingga javob qilasan, javob qilmading. Oilamiz. Razbor. Razbor. Bu ko'chaiski muomala munosabat oilada bo'lmaydi bu. Yoki qonuniy mahkamaning ishi, bu oilada bo'lmaydi, oila buni qilmaydi. Men sizga bitta haqiqatni aytaman. Bizni oxirgi 100 yillik islom manbalariga g'arb mustamlakachilik ta'siri bor. Agar biz haqiqiy sof islomiy musulmon oilani istasak, 100 yil oldingi kitoblarimizdan oila haqida qidirishimiz kerak. Men o'qidim, o'rgandim. Va bildimki, bizning bobolarimizning oilasi haqiqiy musulmon oila bo'lgan ekan. Men biror marta otam yo onam yo bobomdan haq-huquq degan gapni eshitmaganman. Kattalardan so'radim, eshitganmisizlar desam, yo'q dedi. Lekin saodatli yashashgan. Kerak bo'lsa erini yillar kutgan, haqqim bor edi, ajrashib ketishim kerak edi demagan. Xotinini yillar kasalligiga qaragan, haqqim, haqqim demagan. O'sha oila musulmon oila bo'lgan. Endi ba'zi bir kitoblarda falon haq, falon haq degan gaplarni biz qanaqa tushunamiz? Bu islomda bitta qoida bor. Islomda huquqlar ikkiga bo'linadi. Qoziyot huquqlari bo'ladi, diyonat huquqlari bo'ladi. Qoziyot huquqlari ko'pincha shu bizning kitoblarda er-xotin huquqlari degan gaplar ko'pincha qoziyotniki. Bu nima degani? Bu er-xotin hech ham kelisha olmasdan mahkamaga borgan paytda o'sha joyda qozi mana shu huquq prinsiplar asosida hukm qilib beradi. Lekin oilada bu ishlamaydi. Oilada diyonat huquqlari, muruvvat masalasi gaplashiladi. Misol uchun ayol kishi ota-onasini ziyoratiga bir haftadan keyin izn so'ramasa bo'ladi degan gap bor fiqhda. Shuni o'zi fuqarolar aytadilarki, uydan chiqish kerak emas u. Ota-onasi kelib ziyorat qilaman desa, erman qila olmaydi degan. Ayol kecha ayam keluvdi, bugun ham kelmoqchi desa, er yo'q, endi bir haftadan keyin kesinlar desa haqqi bor. Lekin bir haftada o'tgandan keyin onam kelyapti, otam kelyapti desa, ziyorat qilishga haqqi yo'q erni.
Bu noto'g'ri tushunib olishi yaptı-da, erdan so'ramasdan ko'chaga chiqsa bo'laveradi bir haftadan keyin deyapti. Noto'g'ri tushunish bu. Tu oddiy misol. Endi boring, o'shunaqa tushundingan degan deylik, bir haftadan keyin so'ramasdan, erdan so'ramasdan otasini ko'rgan ketvarsa bo'laverar ekan deb tushundingan deylik. Bu kundalik hayotda amal qiladigan masala emas bu. Bu er qoziga borib shunaqa xotinim mendan so'ramay chiqib ketib qopti. Uzunaqa masala, misol uchun deyapman. Yoki xotinimni onasi hadib bizikini kelib bezovta qilyapti deb qoziga shikoyat qilib borsa, mabodo shunaqa bir farosati yo'q borsa, qozi aytadiki, necha kunda bir keldi deydi. 10 kundan keyin keldi desa, man qilishga haqqim yo'q bir haftadan keyin deydi. Qachonki masala qoziga chiqqan paytda bu mavzular ko'tariladi, ungacha ko'tarilmaydi o'zi asli. Qozini yon daftaridagi masalani ko'tarib olib, er-xotin o'rtiga olib, uni muhokama qilish noto'g'ri bu. O'shuning uchun er-xotin qanaqa vojib ular bor bir-biriga va hokazo desa, men bir og'iz gap aytaman. Bir-biriga rioya qilishi vojib bo'ldi. Nimaga shariat ana bu haqlarni bayon qilib qo'ygan? Chunki murosai madorani suiiste'mol qilib zulmga o'tmasin uchun. Zulmga o'tib bir yo'li bir tomonga ezib olmaslik uchun. Masalan, bir yo'li ayolni hamma haqqini poymol qilib yuraversa, keyin taloqingiz bermayman deb qiynaversa, yana xolasang taloqingni so'rasang, xulu qilasan, mahrimni qaytarasan, bir balolar bu vaqtda qozi o'rtiga tushadi. Ayolning haqlarini himoya qilib beradi. Lekin kundalik yashayotgan paytda u har ikki gapini birida ana meni haqimidi, bu menga vojib emas va hokazo deya olmaydi. Murosa imadora. Ikkinchi masala bor. Bir ayol kelib, erim falon-falon narsani talab qiladi. Shuni gar men xo'p deyishim vojibmi dedi. Nima deb javob beradiz? Vojib emas haqiqatda. Haqiqatda savol to'g'ri. Vojib emas. Men agar savoliga javob bersam, bir og'iz siz menga vojibmi degan savolni javobi vojib emas. Lekin men nima dedim? Oilani saqlab qolish uchun? Oilani saqlab qolish uchun bu o'zini ham saodat. Tinchlik, osudalik. Kim aytdi sizga dunyoda faqat vojibni bajarib yashash kerak deb? Namoz o'qiysizmi? Ha, namoz o'qiyman. Namozda faqat siz farzni bajarib salom berib olasizmi? Yo, ichida sunnat mustahablar ham bormi? Bor sunnat mustahablar. Mustahab. Sunnat. Agar eriz esa vojiban bo'lishi mumkin, to'g'ri. Keyin yana bitta haqiqat, yana bitta narsa. Ayolga ayolning erga itoat. Bu ayolni salomatligi uchun o'zi asli. Musulmon erkak ma'nosida. Haligi musulmonchiligi yo'q, diyonati yo'q erkakga shariat javob bermaydi. Diyonati bor, ilmi bor, insobli odamga nisbatan u erkak qo'ldan kelgan oilaga xizmat qilyaptimi? Ayolga itoat qilishi buyuriladi. Unaqa erkak itoat qilishadi bizning ayollar. Mumkin. Lekin katta foyda bor. Aksiya. Bor, ichida bor. Bitta haqqini, ikkita haqqini agar talashadigan bo'lsa, talash dunyoni boshqa ko'taradiganlar ham topilaveradi. Hamma uni ado qilib qo'ygan erkaklar kelyapti. Eri unga bitta yoqmagan ishni qilgani uchun itoatsizlik qilyapti. Tiqilyotibdi mana masalan, men o'zim bilaman. U bitta ish menimcha yana bitta xotin olishtirdi, unga chidolmaymiz, to'g'ri. Yo'q. Masalan, qaynona. Ha, endi katta masala bu mavzu. Misol uchun, uydagi oddiy masalan boshqa shunga o'xshagan kelishmovchiliklar bo'ladi. Yo, xullas kelaman. Gap shundaki, erga itoat ayolga asosiy ishlarda erga itoat ayolga o'zi panoh, pushti panoh. Shunaqa haqiqat bor gap. Uni xatodan saqlaydi. Tayyor maslahat-ku. Shu bilan birga itoat qachon bo'ladi? Siz o'zingiz bosh qilishni havas qilasiz, shirinlik qilishni havas qilasiz. Men sizga shirinlik qilib bering, ovqat qilib bering. Desam u siz menga itoatingiz bo'lmaydi, o'zi shuni ham qilgisi kelayotgan ishlar u. Sizni xohishingizga qarshi narsalarda siz erga itoat qilsangiz, keyin u itoat bo'ladi. Bizda mana shu tushuncha ham xato. Erim aytganini qilyapman u deydi. U o'zi uchun ham manfaatli ishlar bo'ladi. U qachon itoat deyiladi? Qachonki sizni manfaatingizga zid bo'ladi, siz xohlamaysiz, ham qilasiz, itoat bo'ladi keyin. O'ziga qarshi bo'lsa ham. O'ziga qarshi bo'lsa ham itoat qilasiz. O'zingizga qolsa qilmaysiz. Yoki xohlamaysiz. O'shanda ham itoat, keyin itoat. Masalan, siz otangiz, "Bolam, senga mana ozgina pul saqlab qo'yuvdim, mashinaga mashina olib ol" desiz, yugurib borib olasiz, itoat bo'ladimi shu? O'zingizga yoqadigan itoat. "Bolam, meni bu yoqqa olib borib kel, menga xizmat qil" desa, siz ishingiz bor, xo'p bo'ladi otajon deysiz, keyin itoat bo'ladi. Ayol erga itoat degan narsa, bola ota-onaga itoat degan narsalar mana shunaqa narsa holatlarni ichiga olish kerak. Va hokazo. Qoraki yolg'on gapirishni yomon ko'rasiz. Hamma intervyularingizda qog'ozga o'rpam gapirmaysiz. Borini boricha gapirasiz. Qanaqa payt yolg'on gapiryapsiz?
Shular ayollar esa. Shariatga ruxsat berilgan o'rinlarda yolg'on gapiriladi. Musulmon kishi agar shariatga amal qilsa, mazza qiladi. Masalan, men yolg'on gapirgan bo'lishim mumkin. Shariat ruxsat bergan o'rinlarda. İki mu'minni isloh qilish uchun, oilani isloh qilish uchun yolg'on gapirasiz. Demak, qorilar ham yolg'on gapirib turadi. Agar shariat doirasida bo'lsa, yolg'on gapirsa bo'ladi. Masalan, erni ayolga gapiradigan gapi deganlarda ko'proq muhabbat izhoriga tegishli gaplar nazarda tutilgan. Er-xotin bir-biriga xohlagan yolg'onni gapirsa bo'laveradi degan emas. Bir kuni bir er xotindan shikoyat qilyapti. Yolg'on gapiradi, yolg'on gapiradi desa, qizning onasi himoya qilyapti. Va endi domla bilasiz-ku, oilalar shu yolg'on bilan mustahkam bo'ladi deydi. Payg'ambarimizdan bo'laveradi degan-ku deydi. Aytdimki, siz Rasulullohga tuhmat qilmang. Siz Rasululloh akram alayhissalom aytgan yolg'onga ruxsat, u o'zaro muhabbatga tegishli mavzular u. U erini xohlagancha aldab yuraversin, xotinini xohlagancha aldab yuraversin degani emas u. Aybini bekitish degani emas, to'ppa-to'g'ri. Bitta narsani o'zim uchun ham so'rab ketay, haqiqatda gapirasiz-ku. Mana o'g'lim Qur'on o'rganyapti va uni men xotirasi kuchli bo'lgan uchun bitta musiqa asbob chalishga berdim. Shunaqa zehn o'tkirligidan bir haftada o'rganib oldi. Uyimizda bir ayol keldi. Yordamchi ayol. Shunda qori bolangni nimaga musiqaga berding deb urush berdi. Musiqa ixtilofli masala. Musiqani fatvosida ustoz mushay hazratlarini demak to'liq batafsil javoblari bor va o'sha eng qoniqarli mu'tadil bizning jamiyatimizga ham mutanosib munosib tushadi deyman. Xulosasi shuki, hamma musiqa halol degan gapni hech kim aytmagan. Hamma shularni halol deb hech kim aytmagan. Ba'zi ulamolar juda qattiq olib, har qanaqa qo'shiq, har qanaqa ashula harom deb aytgan. Bor bu gaplar kitoblarimizda. Lekin ikkinchi guruh ulamolar bor ruxsat bergan shartlar bilan. Shart qisqasi shuki, musiqa mutadil bo'lsa, insonning xirsini o'g'atadigan bo'lmasa, unda shahvatga, fahshga, yoki zo'ravonlikka undash ta'siri bo'lmasa. Va agar unga so'z qo'shilsa, so'zlar ibratli nasihat ma'nosidagi so'zlar bo'lsa, uni joiz deyishgan. O'sha fatvoga ko'ra, demak, joiz degan doirasi bor. Biz mumtoz kuylarimiz mana shu doiraga odatan tushadi. Men bitta musiqaga berishim xotirani kuchaytiradi deb aytishadi, deb psixologiyada ham bor-da narsa deb u. Mumkin. Chunki qo'l ishlaydi-ku, qo'l mashq ishlagan joyda miya bilan bog'liq ekan-da bu shuning uchun ham. Ko'rsatuvimizdan ikkinchi nomi Erbermo jon bermo. Oilangizga, ayolingizga tegishli savollarimiz ham bor. Qanchalik qochib ketasiz bilmadim endi. Turmush o'rtog'ingiz bilan birinchi tanishganingiz bizga qiziq. Biz tanishmaganmiz. Tanishtirishgan. Ya'ni o'zimiz sovchilik uslubida bo'lgan. Anjonda endi u ayniqsa biz uylangan paytlarda hozir ham odatdan diyonatli oilalar unaqa ko'cha-ko'cha yurib tanishib, uchrashib olib oila qurishmaydi. Ota-onalar oilasini hamma yo'g'ini surishtirib borib, qizni tanlab, keyin kuyovga taklif qilishadi. Kuyov keyin rozi bo'lsa, oila bo'ladi. Kelin tomon sovchi kutib, u ham o'ziga yoqadiganini tanlab, bittasiga xo'p deydi. Shu uslub. An'anaviy. Unaqa qarindosh qizlar olmagansiz? Uzoq qarindosh o'zi. Tanish, oila tanish, ammo o'zi urug'imiz bitta. Urug'ingiz bitta. Husan aka ham shunaqalar. Bojam. Opasingiz olganmisiz, mashalloh. Zo'r. Turmush o'rtog'ingizdan sizni qaysi yomon odatingizni, siz esa turmush o'rtog'ingiz qaysi yomon odatiga chidashga majbur bo'lasizlar? O'zi ayol kishiga chidash, ichida hamma yo'q bor. Uni bitta xulqini, bitta narsasini ko'tarib ajratib chiqish shart emas. Endi ayollar odatdan erkaklarning qaysi peliga sabr qilishga to'g'ri keladi? Beparvolik o'zi bilan bandlik. Gapirmang. Biz aynan men shunaqa odamman. O'zim bilan band, ishim ko'p, ko'chada odamlar bilan muloqot. Shu narsadan albatta endi xotindan shikoyat bo'lish tabiiy. Qorilar ham shu ahvol ekan. Shuning uchun men zuhd degan taklifni beraman. Aytganman u suhbatlarda ham aytganman. Xotin bir-biridan kutadigan narsasi ko'ngil deyishi mumkin, tabiat bo'ladi. Lekin insonda zuhd xulqi bo'lish kerak. Hamma aytgan narsasini olishi shart emas. Men talablarimga masalan mumkin meni ham xotinim hech qachon javob bera olmasligi mumkin. Lekin ayrim talablarimdan kechaman. Unga mashaqqat bo'layotgani uchun, u qiynalayotgani uchun talablarimdan kechishim kerakmi yo'qmi? Kechaman.
aks holda uni sindirib qo'yishim kerak. Endi ayol ham ba'zi talablardan kechadi. Nima kutasiz? Ha, ayol kishi shunaqa bo'ladi. Hozir psixologlar men g'ashim keladigan gapi, ayol kishi uni xohlaydi, ayol kishi buni xohlaydi. Erkak kishichi? Erkak nimani xohlaydi? Erkakning ham xohishi bor, u ham odam, u devor emas, u guvala emas. To'g'rimi? Uning ham qalbi bor, ruhi bor, asabi bor. Erkak nimani xohlaydi? Uni ham aytish kerak qo'shib. Ba'zi birlar aytadi, ba'zi bir ayollar aytayapti. Endi o'shini erkak shunaqa xohlaydigan deb hech qaysi erkak to'g'ri to'polon qilmaydi, lekin xotinlar to'polon qiladi. Biz shunaqa ekanmiz, shunga chidashiklar kerak deydi. Endi bu ajoyibot o'zi asli. Lekin xullas kalam er xotin bir-birlaridan ba'zi istaklarini topa olmasa, zuhud xulqi bilan vaziyatdan chiqib ketsa yaxshi bo'ladi. Ayolingizga pul berish masalasida o'zingizni sahiy yoki xasis deb hisoblaysiz? Sahiy deb bilaman. Tabii. Chunki hech qachon biror zarurat yoinki birorta bir ehtiyoj boshqa narsada men alhamdulillah hozirgacha qizarmaganman. Aksincha ular esa kelmagan sharoitni qilib beraman. Qoraka rashq go'zalmi? Me'yorda bo'lsa. Me'yordan tashqarisi shayton bo'ladi. Shaytoniy bo'ladi. Ayolingiz qizg'anishi tabiiy holat. Chunki qorilarga shunaqa bu ham afsona. Ayollarni o'zi sovchi bo'ladi degan bir gap yuradi. Afsona emas, voqea. Oldin u san'atkorlarga edi, hozir hamma sovchi qorilarga bo'yapti. Kerak bo'lsa ayoli bo'lsa ham mana shu navbatda turishibdi-da. Shu olsa-yu meni nikohlay-yu qilsa-yu men xizmatlarda bo'lsam-u degan narsa bor. Bo'ladi. Xo'p, bo'lishi mumkin. Ayolingiz munosabatlari bunga? Albatta, uni ayol kishi qabul qilmaydi. Ayol kishining tabiatida bitta o'zi bo'lishga intilish tabiatida bor. Bu yomonmi? Siz yaxshi deysizmi, yomon deysizmi, u bor. Bor. Lekin inson o'zida bor hamma narsani xohlagancha tasarruf qila olmaydi. U aql bilan, idrok bilan, musulmon odam diyonati bilan uni chegaralaydi. Tarbiyalaydi, yo'naltiradi. O'shanda o'zi ham, boshqa ham demak, tashvishga tushmaydi. Sizga qanaqa ta'sir qiladi ular rashklar? Asli men sizga ochig'ini aytsam, insonlarning munosabatiga, xususan ayollarning munosabatiga juda katta e'tibor bermayman. Ochig'ini aytib beray. Chunki his-tuyg'ular ko'pincha o'tkinchi bo'ladi. O'tkinchi narsalarga aqlli odamlar odatdan ko'ngil bermaydi. Shuning uchun unaqa narsalar bilan bizga o'xshagan odamlarni aldash ham qiyin. Ayollarning munosabatlarini men ayollikka, ayollik tabiatiga xos bo'lgan erkakligi bo'ladi, ba'zi bir tasarruflarni to'g'ri qabul qilaman. Alloh shunaqa yaratgan. Biz ham erkaklarni ham qo'polligimiz o'zimizga yarasha qilig'imiz bo'ladi. Alloh shunaqa yaratgan. Buni to'g'ri qabul qilish kerak. Ilm nima o'zi? Ilm bir narsaning haqiqatini bilish. Erkak va ayolning tabiatini yaxshiroq bilsa, fahmlasa. Shuni agar to'g'ri fahmlasa, voqelikni ko'p ham qiynalmaydi. Ba'zi bir erkaklar kelib xotini bilan tortishgan gaplarni aytadi. Men aytaman, siz bozorda savdo qilyapsizmi? Baraka topasiz. Xotin bilan unaqa gaplashilmaydi. Gapingga javob qilasan, ham qilasan, bo'lasan. Bu unaqa gap bo'lmaydi. Aytadi ham, qaytadi ham. Ketaveradi. O'shuning uchun ayollarga xos, tabiatga xos narsalar me'yorda bo'lsa, uni men qabul qilaman. Lekin unga shayton nafs aralashganini men qabul qilmayman. Farzandlaringiz, turmush o'rtog'ingiz sizga yoqmaydigan ish qildi deylik, xato qildik. Bu vaziyatdan qanaqa chiqasiz? Avvalo men masalan farzandlarimga nisbatan ayniqsa hali ular unaqa juda xato qilib bir narsa qiladigan yoshga ham ya'ni yetgani yo'q, endi kichkina hali, endi 10-12 yosh, 14-15 yosh, 3 yosh, 4 yosh unaqa. Bu vaqtida ibodatini qilmadi yoki boshqa narsa bo'ldi deymi? Darsini qilmagan. Darsini qilmadi. Men hech qachon masalan birdan aybini aytib koymayman hech ham. Ayb ish qilgan taqdirda o'zi oldindan aytib yuramiz biz tarbiyasini. Nima to'g'ri, nima noto'g'ri. Ayb ish qilgan paytda ham nihoyatda ehtiyot qilib, ko'ngliga tegmaydigan qilib, keyin misollar bilan batafsil tushuntiraman, yo qisqa gapiraman, uzun emas. Batafsil, ya'ni miyasiga yetadigan darajada, lekin uzun cho'zib emas. Endi darsini tayyorlamagan paytda masalan biroz zajr qilib, biroz sal qovoq uyushimiz bor. Lekin urib o'qimagan uchun urush, xatosi uchun urush degan narsalar masalan hayotimda biror marta ham bo'lmagan. Endi bunga hojat bo'lmaganmi? O'sha ya'ni nari borsa quloqni mundoq qilib nimaga degan bo'lishi mumkin.
bilmedim. Bir metre yarım metre şuna kadar bugün bozak. Lakin ona kadar urum netip başka kıma gelmez. O kımayım edem. Ondan göre asan üslüpler var. Kertay ahir gibi üslüp ve kıyın üslüp. Onu yağı ondan ağırlaşıp gitti. Ondan asan üslüplerimiz var. Biz o işlerini kullanıyoruz. Mesela? Terbiye. Çüntürüş. Tembih. O hakikası. Ayol izmenç. Şimdi ayollar meselesi başka. Ayollar gen ayıp kıyanda çüntürüz elbette. Tembih veriyoruz. Kemşiliğine aitiz. Kabul kısa özüge fayda. Kabul kımasa. Şimdi itaatsızlığın günahını özü alır. Maydalaş oturmuşsun. Hop, hazır ben bilik savarla veriyorum de. Tez cevap veriyorsun. Ne mi hayalizgi keldi? O şey narsa cevap veriyorsun de. Bolalik. Katta ümitler. Pulsizlik. Pulsizlik meşakkat. Yolg'izlik. Erkinlik. Yetişmez ekamda. Sırlar hiç kimge şuanız? Hiç kimge. Bir sırrını aitseyiz, bundan yetişim tapseyiz. Fikir almazseyiz, sırlar siz bulat. Hatayız. Göp. Farzantla gine mantaqiqliyiz. Beyhuda vakti o'tkazishdi. Erga suyanish boshqa, ishonish boshqa. Ayolingiz sizga ishonadimi, suyanadimi? Ikkalasi ham. Turmush o'rtog'ingizga 5 ta narsa uchun rahmat aytishingiz kerak, ko'rsatuvimiz shunaqa sahifasi bor. Atiga 5 ta. Ko'p-ko'p emasmi? Siz shunaqa desangiz endi. Endi albatta turmushga rozi bo'lgani uchun, farzandlar tug'ib bergani uchun. Uy işlerimizde hizmetimizi kıyan için. Ne işte oldu? İşte oldu mu? Malumu işlerimi tapışıyorum ben. Mesela tasarruflarda. Onlar da amanatlar da bilgenim için. Yani cüde bir hudu sarflamaydı diyenim için. Mesela cahaya hemen nesini kısap kitap kurup bilmiyemiz. Onun gibi hakikaten yok. Ona nasıl bunu çoğuptum, ona nasıl bunu çoğuptum, ona nasıl alamam, ona nasıl. Üçün derselerde mesela cüde hayi havası götmesinden meyyarda bunu işletkeni için. Yani ayol kişi TC diyem TC mi diyem de şuna kadar yakam ki tuğret. Çilesi bula diyen derecede tasarruflar bugün için maliye imanı adı değilik. Menge suyen genin için. Hayat izin mi bile gururlanas? Gururlanış diyen söz salbi narsa. Nima mesela g'ururga ketish hech narsaga g'ururlana olmayman men hayotda. Lekin nimasidan xursand bo'lasiz hayotingizda? Nimadan, qaysi yutuqdan siz ko'ngingiz to'ladi desiz? Mumkin. Bir ikkita narsani masalan inson eslashi mumkin. Masalan, alhamdulillah Alloh kalomini nasib qilgani, Qur'onga xizmat qilishga qaysi darajada muvaffaq bo'lgani. Alhamdulillah din diyonatda oila, farzandlar bergani. Va ulug' ulamolardan ta'lim olishga muvaffaq bo'lganimiz. Ozmi ko'pmi? Mana shunga o'xshagan yutuqlardan masalan qalbingiz xursand bo'ladi. Ijtimoiy tarmoqda bir qora ozgina ayollarni ko'rsatuvlar toshbo'ron qilib tashlashdi-da. Ikkinchisi bir katta auditoriyada gul berdi, havas qilishdi. Nimaga insonlar ikki xil qabul qildi bu narsani? Insonlar tabiati har xil bo'ladi. Dunyo qarashi har xil bo'ladi. Hech qachon hamma dunyo qarashi bir xil, tabiati bir xil bo'lmaydi. Shuning uchun insonlarning xohishi, insonlarning munosabati to'liq-to'kis mezon hisoblanmaydi. Shariatda mu'min musulmonlarning qarashi, ularning bahosi e'tiborga olinadi qachonki ular mu'min musulmonlik maqomida bo'lsa haqiqiy ma'noda. Lekin hozir mana bir jamiyat bir jinsli nikohni to'g'ri qabul qilyapti. Siz ayta olmaysiz odamlar qabul qilgani uchun bu narsa yaxshi deb. Har xil qabul qilish tabiiy. Shuning uchun biz mana shunga o'xshash tasarruflarda bizni odob axloq madaniyatimiz dinimiz ko'rsatmalari nimani taqozo qiladi, qaysi birini qanday baholaydi? Mana bundan kelib chiqib biz bu ishlarga baho bersak, bu to'g'ri bo'ladi. Shunga munosabatingizni bilmoqchi edim. Nimaga bitta vaziyatga ikki xil munosabat bor? Odamlarda mezon yo'q. Odamlar aybdormi bitta? Odamlarning tushunchasida mezon yo'q. Masalan, bizda shariatda mantiq ilmi o'qitiladi. Mantiq ilmi nimani o'rgatadi desa, til qoidasi, grammatika, seni so'zlashingni, to'g'ri so'zlashingni
qanday o'rgatsa deydi. Mantiq ilmi fikrlashni to'g'ri olib borishni o'rgatadi. Ana shunday to'g'ri fikrlaydigan odam his-hayajon bilan emas, aniq mezon bilan, bitta standart qabul qildimi, bitta prinsipni shu bo'yicha bo'l qo'yganlarga ham shu bo'yicha yondashadi. Ana shunday ilm, ana shunday malakaga xosib bo'lmagan odamlarda odatan tuyg'ulari g'olib keladi. Ular hozir bir narsadan xursand bo'lsa qarshi ochiladi. Sal ko'ziga yoqmay qolsa malomat qiladi. Shu kibr nima? Qora kibr. O'zingizni odamlardan baland sanashingiz kibr hisoblanadi. Arzimagan narsani ham kibrga qo'yamiz, lekin tariqchalik kibr bo'lsa jannatni xidin xillamaydi deyilgan. Banda kibrining sababi agar tafakkur qilsangiz nohaqda. Nimasiga birovdan inson o'zini ustun qo'yadi? Nimasi nima o'ziniki? Yaratgan o'z biror joyini o'zi yaratganmi, biror quvvatini o'zi kasb qilganmi? Hammasini Alloh bergan. Siz mol dunyoga kibr qilyapsizmi? Mol dunyoni siz nima qilib topgansiz? Alloh bergan rizq. Mana u narsani xomashosi hamma yo'q, Xudo bergan. Siz uni buningga aralashtirib yurib pul topgansiz. Uni bunga yoqib-yoqib olib yurib. U Alloh bergan quvvat bilan qilgansiz, Alloh bergan umr bilan qilgansiz. Sizda ixtiyordan boshqa narsa yo'q. Siz uni o'zingizga nisbat berib, uni o'shuning uchun birovdan o'zingiz katta olishingiz bu Allohga hech qachon xush kelmaydi, chunki Allohning ishini o'zingizga nisbat bergan bo'lasiz. Chiroyingizga kibr qilasizmi? U Alloh yaratgan. Martabangizga kibr qilasizmi? Agar Alloh sunmasa, men shay bozorda dalol bo'la olmaysan deydi. Nimasiga inson kibr qiladi? Haqqi yo'q kibr qilishga. Ilmda bo'ladimi? Mansabda bo'ladimi? Boshqada bo'ladimi? Alloh bergan martaba bu imtihon, imkoniyat, ne'mat. Tamam, assalom. Avvalambor Alloh borligini tan olmaslik, ikkinchisi shu albatta haqni inkor qilish. Masalan, Allohni inkor qilish eng katta kibr. Undan tashqari siz bilasiz o'zingiz nohaqligingiz. Lekin siz haqni qabul qilmaysiz. Kibr. Va odamlarni o'zingizdan pastlanishingiz kibr. Qo'rquv siz uchun nima? Allohdan bo'lsa fazilat, boshqadan bo'lsa ojizlik. Buvimlarni berib qo'ydi va buvimlar o'lganlaridan keyin yuvish marosimi bor. Mayit yuvadigan ayol aytdi, mana shu narsani ko'rsatuvda olib chiqqan dedilar. Hozirgi kunda, masalan, onasi o'ladimi, qaynonasi o'ladimi, ko'p farzandli ayollar ayniqsa kirmayotgan ekan-da, hattoki navara kelinlagani qo'rqqandan kirib qarashib yorishadi, lekin farzandli bu narsani ado qilmayotgan ekan, qo'rquv bo'yotgan ekan-da. Ota-ona sizni yuvib tarab katta qilgan. Sizdan qo'rqmagan. Bir parcha go'shtingizni vazifangiz ota-onani yuvishda siz ham qatnashib xizmat qilishingiz kerak. Qo'rquv bu odamlarga nima nasihat berasiz? O'likdan qo'rqish degan narsa tushunchani xatoligidan u. O'lik nima qiladi siz? Diniy e'tiqod yo'qligidan shu. Din ilmi yo'qligidan. O'likni yuvish, uni kafarlash, uni qabrga qo'yish ruh xizmat, fazilat, farz. Farzni birovlar bajaradi, farzdan bajarmay o'tiradimi? Mumkin emas. Ya'ni mumkin emas degan qaysi ma'noda? Ya'ni qaysi ma'noda? Ya'ni isnod bu yomon narsa. Aslida o'sha xizmatga eng burchli kishilar farzandlar bo'ladi. Mayli aql yetmaydi, bilmaydi, tajribasi yo'q, bitta yug'uch bosh olsin. Lekin qolgan xizmatini farzandlar qilsin. Birinchidan uni tanasini har kim ko'z tushmaganda yaxshi ota-onaga. Mahramlar bo'lish kerak, ya'ni yaqin odamlar bo'lish kerak, erkakdir, ayoldir, hamma kirib uni u odam tiriklik paytida kiyim bilan yurganmi? Ha, vafot etgandan keyin ham o'sha uni ana o'sha izzati saqlanadi. Imkon qadar yaqin odamlar keladi. G'usl qilishga yuvishga eng yaqin farzandlar bo'ladi. Nimasidan qo'rqadi ota-onani? U jasadidan. Ruh chiqib ketdi, jasad qoldi xolos. Jasadni shu ruh bilan yashagani uchun ehtirom qilib, iymon bilan yashagani uchun uni ehtirom qilib yuvib tarab, kafanlab dafn qilamiz. Ehtirom yuzasidan bu jasadga. Vaholanki u jasad bo'ldi, endi ayniydi, chirib ketadi. Lekin hayotdan uni izzat bilan kuzatish islomning go'zalligi bu. Bu xizmatga farzandlar albatta kamarbasta bo'lish kerak. Endi bu yerda bitta battar olsin deydigan gap bor. Ota-ona farzandiga shu tarbiyani o'zi bermagan. Marhamat, o'zi mevasini, samarasini o'zi olaversin. Farzandlarga din, diyonatni, axloq-odobni o'rgatsa edi, shu farzandlar shunaqa tushunchada bo'lmasdi. Ikkinchisi mana janozalarda. Shu gapni aytaman men. Janozalarda janoza duosi uch qatorli duo, ikki qatorli duo. Namozxonlar ham aksari bilmaydi. Janozaga olib kelishadi o'likni, mayitni. Farzandlari turadi, namoz o'qishni bilmaydi. Quloq qoqishni bilmaydi, tahorati bormi, kiyimi qanaqa, xudo biladi. Shu
yerde şu atasıga anasıga başka mı Müslümanlar en uluğ makamda dua kılıp, cenazasını okup, hakkını ada kıladı, ana bu farzlar çünkü yeremeydi. Farzlarını ayıplediyseniz atanı özü şuna kadar bir kıyın. Üç katar cenazanın duasını yatlatıp koymayken atasıga dua kılalmaydı. Cenazadan keyin bir ömür dua kısın, cenazanın duasını onun basmaydı. Farzandlarga şu cenaze duasını öğretip koyuş gerek. Bana ben öleceğim de, en dua kabul bulabildiğim payette sen hem dua kıl, adam var katar. Fakat damla dua kılıp sen amin deyip durar mı? Özünün dua kıl. Şu derslerde atananın özünün kemçiliği bir gün özüye kaydet. Bu dünyada gitsin. Ahirette farzand terbiyesindeki nüksanlar cüde katta bela buladı. يَوْمَ يَفِرُ الْمَرْءُ مِنْ اَخِيهُ وَاُمِّهِ وَاَبِهِ Kıyamet günü insan ata ana bala çaka birbirinden kaçadı. Bu dünyada birbirini görmese, bir hafta görmese, sağını birbirine talpin yekkenler, kıyamette birbirinden siz ne demek menge bunda kıyandığınız degen manada dava çıkmasızlığı için kaçadı birbirinden. Şunun için bu meselede, ben size tekkeniz meselede, ata analarını, şu meyitini özünü hem kemçilik ötken diye buyuruyorum. Bazen namaz vaqtida ko'chada yumush bilan band bo'lib, uni vaqtida o'qolmay qolaman. Kechki payt ularni faqat farzini o'qishga harakat qilaman. Shunda kimdir niyat qilayotganda qazo namozi deyilmaydi desa, yana kimdir o'qimagan namozimni deb niyat qilish kerak deydi. Yana boshqacha bir farq yo'q. Qazo namoz degan so'zni biz o'zbek tilida o'sha o'qilmagan namoz ma'nosida ishlatiladi. Qazo namozini o'qiyapman deganda vaqti chiqqan namoz nazarda tutiladi. Vaqti chiqqandan keyingi o'qilgan namozda vaqti chiqqan namozimni o'qiyapman deydimi, qazoni o'qiyapman deydimi, farqi yo'q. Farqi yo'q. Shunga ko'p urg'u berishyapti. Qora aka, rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Xudo xolasa yana ko'p-ko'p shunaqa bir manfaatli intervyular qilish nasib qilsin. Siz salomat bo'ling. Charchamanglar. Rahmat. Azizlar, er-xotinga bergan munosib jazosi haqidagi bir rivoyat bilan ko'rsatuvni tugatmoqchiman. Xullas, bir kuni er, agar meni hadib jahrimni chiqazaversang, seni boshqacha jazolayman debdi. Ayol, qanday jazolaysiz dadasi desa, har meni jahlim chiqazganingda bittadan hadis yotaysan degan ekan. Kel vaqt o'tibdi. Ayol 2000 ta hadisni yodlab olibdi. Bor gap shu. Azizlar, kelasi dasturda ko'rishguncha xayr deb qolaman. Ko'rsatuv so'ngida like bosishni, qo'ng'iroqcha bosishni va izoh qoldirishni unutmang. Kelasi dasturda ko'rishguncha omon bo'ling.